g'ofur g'ulom yodgor yozning qiziq kunlari egnimda yelvaygina ko'ksi ochiq yoqasiga pilta otgan suribyaxtak boshimda chus to'ppi, belimda shoxi qiyiq oyog'imda nimposhni xirom etik uzun tor bog' ko'chalarning birida ketmoqdaman zeriktiruvchi tuproqli ko'cha jimjit daraxtlarning soyasi o'z atrofidan bir qadam nariga siljimay tik turardi baland baland so'qir paxsa devorlar o'sha ko'cha tomonga shoftoli olxirot ba'zan aymoqi tog' uzumlar osilib tushgan har o'n o'n besh qadamda ko'chani cho'rt kesib bir tomondagi qo'rg'onchadan chiqib ikkinchi tomondagi qo'rg'onchaning paxsasitagiga kirib ketayotgan ko'priksiz mayda ariqlar uchraydi pashsha uchmagan tilsiz ko'chadan ketib bormoqdaman boradigan yerim hali uzoq mayda yallalar kuylab ko'raman biroq ashulaning ayrim bandlari havoning issiqligida erib ketganday avjsiz lazzatsiz ko'chaning ikkinchi boshida paranjili bir xotin ko'rindi u menga qarab keladi yuzi ochiq chachvonini dastalab ushlab olgan go'yo yelpig'ichdek tebranib o'ynab keladi u ro'parasida yigit kelayotganidan hayiqmaydi lobar beparvo men ham jimjit ko'chada yolg'iz bormoqdaman bir ikki og'iz gap bilan tegishmoqchi boyadan buyon bo'lgan zerikuvning hortig'ini chiqarmoqchi bo'laman paranjili xotin menga yaqinlashib kelmoqda betma bet yo'liqib o'tishga o'n qadam ham qolmagan men undan ko'zimni uzmay bormoqdaman u ham shunday ana uning qip qizil va kichik lablarida meni haligacha maftun qilgan birinchi yarim tabassumning yovvoyi izlari u supohgarchilik bilan kulgisini yashirmoqchi bo'ldi lekin labda yashiringan kulgi endi qora ko'zlarda o'ynoqlaydi kun issig'idan anor yuzlari burtinib ketgan baxt yo'llaridek oq va keng manglaydi marvarid tonalaridak mayda ter yaqinlashdik yana bir sekund men unga u menga yo'l beradi har ikkovimiz o'z yo'limizda ketaveramiz yo'q bu shunday bo'lmadi u to'xtadi bir nafas mening boshdan oyog'imgacha kuzatib chiqdi to'xtang mulla aka uning ovozi chertilgan jonon kosaday jaranglar edi de. xizmat jonim birovga hech xolis xizmat qilib o'rganganmisiz yigit kishining kuchi halol haligacha holisdan boshqa xizmat qilgan emasmiz butun mehnatimiz dalaga ketgan agar xizmatingizga munosib bo'lsam ko'zim ustiga bo'lmasa bir ovlovroq joy topsangiz xizmatimni aytaman shu ko'chaning sal narirog'ida bo'yri palosiz bir kichik xonaqoh bir peshayvon ariq o'tgan kichik sahnaga ega bir bog' machiti bor edi machit juma kunidan boshqa haftaning olti kunida ko'chib ketgan hovliday bo'sh bo'lar edi oldinma ketin yakka tabaqa eshigidan kirib bordik qiz borib ayvon dahanasiga o'tirdi men uning ro'barosida ariq labiga cho'nqaydim qiz marmardek bilaklarigacha shimarib qo'yilgan ko'ylak englari orasidan kichik shoxi ro'molchasini olib burun uchlari dudoq ustilariga qo'ngan shabnamdek toza terlarini arta boshladi ro'molchadan suvga yutilgan qalampir munchoqning hidi burqirab ketdi machit bino bo'lgandan buyon bu yerga muhabbat va balog'at hidi birinchi marta tarqalgan bo'lsa kerak qiz qoshlarini chibirib meni bir marta tekshirib kuzatib chiqdi uylanganmisiz yo'q juda yaxshi bo'lmasam meni olmaysizmi to'satdan bo'lgan bu nogahon taklifdan juda shoshib qoldim xizmatingiz shumidi qiz qahqaha solib kulib yubordi rostdan ham birovga xolis xizmat qilib o'rganganman deng agar buyursangiz qil bilan fil bog'lashga tirnoq bilan tog' qo'parishga tayyorman bo'lmasam dedida qiz yana o'ylanib qoldi mayli hammasini aytaman diqqat bilan quloq solsangiz yoshlik kitobining zarhal sahifalarida yurak tepishlari qayd qilingan bu satrlarni umrdey mayda to'lqinlar bilan oqib borayotgan ariqchaga termilib tingladim ota onam eski odamlar bular oldida ishqning puch yong'oqcha qadri yo'q o'z raylari bilan meni erga berdilar erimning tayinli kasbi yo'q yashirincha mayda savdogar bir yildan ortdi uning zanjiridaman qayg'uli kechalarni g'am tonglariga ulayman u beparvo uning uchun muhabbat yostiqdan boshqa hech narsa emas mening bo'lsa u bilan bir minut yashagim kelmaydi ajrashmoqchi bo'laman yaxshi bilasizki oila eskicha bo'lgandan keyin qiz ajratib olish juda katta isnot erim ham ajralishimga tish tirnog'i bilan qarshi ba'zida o'lguncha ichib da meni uradi shunda agar mendan zerikkan bo'lsangiz qo'yib yuboring desam seni zanjirlarda sochingni oqartirib yuboraman deydi men hali yoshman o'z tengqurlarim singari o'ynagim kulgim keladi bundan bir hafta burun yana har galgi janjallardan bittasi bo'ldi bu gal dazmol bosilmagan shim bahonasi bilan yetti otamning go'riga g'isht qalab haqorat qildi urdi bu galgisi juda ham jonimdan o'tib ketdi boshimni olib biror yerga qochmoqchi ham bo'lib qoldim dedi juvon ko'zlariga g'ilt g'ilt yosh olib ichimda obbo endi meni olib qoching desa qayerga olib boraman degan mujmal xayol bilan so'radim xo'sh endi nima qilmoqchi bo'lasiz juvon yana bir marta machid sahnida qalampiri munchoqida burqurab ro'molchasini yozdi jingalak kipriklariga ilinib qolgan yosh donalarini artdi yarim o'ksik ohang bilan bir necha kundan beri poylab yurib erimning pasportini o'g'irlab chiqdim mana shuni olib biror soatga mening erim bo'lib tursangiz dedi ya'ni qanday mening bu yerda xizmatim nimadan iborat bo'ladi juvonning yuzidagi qayg'ular o'rnini yarim aldovchi mug'ambir tabassum egalladi go'yo mening erim bo'lasizu zagsga borib meni taloq qo'yasiz juda allanechuk bo'lib ketdim haligina to'lqinlari bilan ovuntirgan ariqcha ters oqayotganday bo'ldi suvga yetilgan qalampir munchoqning hidi sarimsoq kabi mediga tekkanday bo'ldi kalovlanib qoldim bu qanday mumkin juvon mening bu shubhamni o'z latofati bilan yengmoqchi bu ikkilanuvchi takabbur kulgilari bilan sehrlamoqchi bo'lar edi uning endi mendan hech ko'z olmay tikilib turishidan go'yo men seni yenga olaman deganday ma'no anglashilar edi yuragingiz dov bermayaptimi yigitchi do'ppi qiyiq savlat tengchi bo'lmasa yurakku dov berishga beradiya hali olganimcha yo'q darrov qo'yamanmi boish tug'ilmagan buzoqqa qoziq chopishga o'xshaydi juvon sharaqlab kulib yubordi bu kulgidan haligacha machit tomining tarnovida kukulashib turgan ikki muzcha cho'chib uchib ketdi mayli sizniki shunaqa teskaridan bo'lsin avval qoziq chopamiz keyin buzoq topamiz avval taloq keyin nikoh qilamiz qaydam juvon birdan o'zini tunlikka oldi so'zidagi haligacha bo'lgan mehribonlikni shiddat qopladi pushaymon ohangi bilan esiz essiz, essiz yigitlik zab odamdan xolos xizmat so'ragan ekanmanku bo'ldie esizgina sirlarim keling hali ham bo'lsa paranjini to'nga bosh qilamiz dedi bu gapdan keyin men ancha puk berib qoldim oldin bergan va'damdan aynashni yigitlik nomiga or deb bildim meni u haqiqatdan yenggan edi xo'sh endi nima qil uning ko'zlari g'alabadan porlar edi shu lapashangligingiz bo'lsa hali meni zagsda ham sharmandamni chiqaradigan ko'rinasiz ha mayli tavakkalda yaxshilab quloq soling shu pasportni yonga solib qo'ying zagsga birga boramiz eshikdan men sizni siz meni qo'yib kirasiz siz qo'yganim qo'ygan deysiz men chiqqanim chiqqan deyman agar zaksdagilar yarashtirmoqchi bo'lsalar nasihat qilsalar bo'sh kelmaysiz bir gapda turib olasiz men sizni qarg'ayman so'kaman xafa bo'lmaysiz siz ham bir ikki marta so'kishingiz mumkin ishqilib taloq pattani qo'limga olib bersangiz bas shunday qilib juvon tushmagur ilonning yog'ini yalagandek bildirlab meni avradi bosh ko'zimni aylantirdi ikkovlashib zaksga qarab ketdik yarim soatlardan keyin bir birimizni kurakda turmaydigan haqoratlar bilan so'kib zaksning tor idorasini boshga ko'tarib shovqinlashmoqda edik u meni chayqovchi deydi men uni tantiq satang deyman zagsdagilar har ikkovimizni bosib qo'ymoqchi iloji bo'lsa bitishuvchilik bilan yarashtirib qo'ymoqchi bo'ladilar men bo'y bermayman u mahmadonalik qiladi xullasi zaksdagilar ham tanglikda qoldilar tezroq bizning taloq pattamizni berib janjaldan boshlarini qutqarmoqchi bo'ldilar unchalik qiyin qistovga olib surishtirib o'tirmadilar ham pasportimni olib patta yoza boshladilar ana endi markasi ham yopishtirildi kopiyasi ko'chirildi bir nusxa unga bir nusxa menga berdilar xarajat pulini to'lab turib bir xo'rsinib qo'ydim xudoyo shukur <laughs> <laughs> dedim shunday lazzatsiz umrdan qutuldim endi hech uylanmaganim bo'lsina jon ham patdan ola turib uh deb qo'ydi yorug'lik jahonga chiqadigan kunlar ham bor ekana e shu bo'ladigan bo'lsa qora yer bo'lsin zaksdagilar bizning gapimizga achinish sharalash sovuqqonlik bilan qaradilar hech kim biror so'z demadi ishni bitirib bir birimizga to'rsayishib ko'chaga chiqdik ko'chada u menga yondoshib bir o'ymalab qo'ydi rahmat men o'ylagandan ham yuqori qu bola ekansiz lekin hali ishimiz sal chararoq bo'lganga o'xshaydi agar sizga bu yog'im halol kelmasa o'n minut meni zags eshigida kuting men hozir qaytib kelaman bir bo'lgan ish puxta bo'lsin ha darvoqi pasportni menga bering endi kerak bo'lmas men lakalu go'lgina banda laqqa uchdim xo'p faqat tezroq keling juvon tramvayga tushib ketdi men kutib qoldim haqiqatdan aytganidan ham tez keldi lekin qo'ltig'ida paranja ostida bir nima bordek ko'rinar edi yuring dedi u zagsga kirib o'sha qolgan chalasini bitkazamiz kirdik yana o'sha taloq stoliga yaqinlashdik juvon qo'ltig'idagi tugunchani oldi ko'zlarim kosasidan chiqib ketgudek bo'ldi oppoq qilib yu'rgaklangan maza qilib hamma ishdan beparvo emizik emib yotgan yosh bola yangi tug'ilgan chaqaloq edi men savol ko'zi bilan unga qaradim u xudo urgan o'jar dag' bilan zags ro'yxatchisiga qarab mana qo'yishga qo'ygandan keyin bolasini ham boqib olsin yosh umrimni bola boqib qazon qilmayman kerak bo'lsa o'zi boqsin itdan bo'lgan qurbonlikka yaramas dedida bolani menga tutqazib jahujad tu, bilan ko'chaga chiqib ketdi men bolani ko'targancha ag'rayib qoldim nima qilish kerak agar ho'y birodarlar bu xotin mening xotinim emas men yollanib uni qo'ydim bolaning ham hali qiz o'g'illigini bilmayman desam baloga qolaman balki jinoiy mas'uliyatga tortarlar garangsib qoldim yig'lagudek bo'lib axir men endi qandoq qilaman uni qayerga olib boraman dedimda o'z gapimdan o'zim cho'chib ketdim zaksdagilar menga haqoratli nazar bilan qarardilar ichlaridan bittasi jerikib shunday yosh xotinning umriga zomin bo'lganingdan keyin jabrini ham tort o'z gunohing uka deb piching otib qo'ydi yana birisi yupatganday bo'ldi xafa bo'lmang emizikdagi bolani qonun onasiga buyuradi indan keyin xotiningiz sal taftidan tushsin baribir onalik muhabbati qo'ymaydi bolani sizdan olib ketadi juda shavirab tushgan edim oyoqlarimga ham ishonmay sudralib qadam tashlardim o'sha kuni uzun keng serqatnov shahar ko'chasida bola ko'tarib tentirab yurganimni ko'p qo, kishi ko'rgan edi ko'chaning u boshidan bu boshiga bir necha marta borib keldim xuddi biror nimasini yo'qotgan kishilardek intizor hushim ketgan edi ora sira chaqaloqqa qarab qo'yaman yo'rgagi yuzini yashirgan bo'lsa nafas olishiga qiynalmasin deya qiya qilib ochib qo'yaman chaqaloq mayda mayda chiroyli nafas olib yotadi emizigi og'zidan tushib ketgan haligina emgan so'nggi ona sutlarining lazzatini tamshanib qo'yadi ana u kichkina qora munchoqdek ko'zlarini ochdi qora chiqlar beqaror bir, bir nuqtada to'xtalib turmaydi oppoq momuqday yuzlarida g'ivir shivir ijirg'anish boshlandi qorni ochdimikin yo tagi ho'l bo'lib qoldimi yig'lay boshladi endi nima qilaman axir bola ulg'ayib ota onasini topib olguncha ochdan och aç ko'chada ko'tarib yurish mumkin emasku biror oshig'ich dori topish kerak chaqaloqning yig'isi meni tezroq bir qarorga kelishga chaqiradi onasining qilgan bevafoligi orqasida tormor bo'lgan yigitlik zabtini qayta boshdan tikladim bo'lar ish bo'ldi endi qanday bo'lsa ham bolani qutqarib qolish kerak axir bu go'dakda nima ayb ayb ota onasida es hushimni yig'ishtirib oldim qat'iy qarorga keldim bolani quchoqlab tramvayga tushdim uyga qarab ketmoqdaman bola tramvayda o'zini juda notinch tutdi uzlikib uzlikib yig'laydi iskab iskab ona bag'rini qidiradi ko'ksimga bosaman lekin menda u qidirgan hid yo'q yana yig'laydi yo'lovchilar bezovta bo'la boshladilar men hijolat chekaman oralaridan bittasi og'ayni bolani onasiga bering jindak emizib bersin deydi onasi yo'q deyman yana bittasi gudunglab onasini uyda qoldirib yosh bolani ko'chada kezdirish juda bema'nilikda deydi onasi betop edi bolani torttirgani olib borgan edim deb tuchmal javob beraman tramvay jamoatchiligidek sermulohazaxal kamdan kam bo'ladi bittasi olib bittasi qo'yib yosh bola to'g'risida gap o'tadilar ba'zilari meni ahmoqqa chiqarib qo'ygan ba'zilari tang ahvolimdan achinganday bo'ladi yonimda o'tirgan bittasi zarda bilan o'rnidan ham turib ketdi men bilan chaqaloq bu tarafda qolib ikki kishi janjallashib ham ketdi bittasi yosh bolaning yig'lagani yaxshi ko'zi qora bo'ladi desa ikkinchisi yo'q yig'lamagani yaxshi ko'p yig'lasa ko'ziga oq tushadi deydi so'kinishgacha borib yetganda biz yangi ota bola tramvaydan tushib qoldik men eshikdan kirib borganimda oshxona bilan ayvonning ustuniga arqon tortilib ukalarimning katta kichik ko'ylak ishtonlari yoyilgan kampir tog'ora ustida o'tirar edi kampir qo'limda bola bilan kirib kelganimni ko'rib hoynihoy hoy, opa singillarini yetaklab kelayotgan bo'lsa kerak deb o'yladi shekilli tag'in mehmon boshlab keldingmi kim kelyapti savrimi rahbarmi yo akang bolalarini yetaklab kelyaptimi o'zing ham bolam xudo urgan qo'li ochiq mehmon do'stsanda muncha aka uka egachi singillaringga mehribon bo'lmasang bu kun ham ukalaringning kiri chala qoladigan bo'ldida dedi endigina sal ovingan chaqaloq yana yig'a boshladi kampir tog'ora boshida turib chaqaloqni o'tmoqchi bo'ldi nini ninigina ni, nevaraginamdan o'rgilay yig'lamasin yig'lamasin mana hozir buvingiz qo'lini artadi do'ndiqqinam o'zim bag'riginamga bosaman kampir ko'pikli qo'llarini tog'oraga silkib o'rnidan turdi da nabirani qo'limdan oldi menga qarab ho'y bolam namuncha qovog'ingdan qor yog'ilib turibdi ayta qolsangchi kim kelyapti dedi indamadim kampir o'z umrida o'nlab bola o'stirgan onalarga xos mehr muhabbat bilan bolani bag'riga bosardi oila sevgisi uning asl kasbiga aylanib ketgan u har zamon har zamon bolam kuch degan yo suyakdan yo go'shtdan bo'lar ekan xudoyo shukur meniki suyakda ekan go'shtdan bo'lganida edi shu olti bolani o'stirish osonmidi onang o'rgilsin deb qo'yardi men bu sodda gapdan hech nima anglamasdim onam chaqaloqni bironta egachi singlimning yoki akamning bolasi deb o'ylagan ekan bechoraning hozir oltmish ikki yoshi bor oyi dedim shu bolaning chakagini o'chiring onasi hali beri kelmaydi kampir meni koyib ketdi tinib tinchimaysanda o'g'lim sening bolajonliging tinkamni ham quritdi nega emadigan bolani onasidan ajratib olib kelasan man endi bunga nima beraman egachin tushmagur ham o'lguncha beparvo bolaning qadrini bilmaydi chaqaloq tinmay yig'lab turar edi kampir meni ham yuvib turgan kirini ham unutib yubordi bolani qo'liga olib turli harakatlar bilan uni tebratib ovutmoqchi bo'lar edi bola ochiqqan edi uni ovqatsiz xushmuomala bilangina yupatish ancha mashaqqat edi oh yoshlar yoshlar der edi de kampir bolani menga berib o'zi irviti qutisini ochdi undan bir ikkita g'alvirak bodom olib yanchidi uni qaynoq suvga utganidan keyin doka ro'molga o'rab bolaga shimdira boshladi tasodifan o'sha kezlarda akamning xotini hamda kichik singlim tuqqan bo'lib kampir bu chaqaloqning qaysi biriniki ekanligini bilmas edi bola biroz tinchlandi biroz turib yana yig'ladi oradan bir ikki soat vaqt o'tib qolishiga qaramasdan kampir kutgan mehmondan darak yo'q edi kampir meni koyiy boshladi tusingni yel yemasin o'g'lim ho'y sen qanaqa bola chiqding nega axir bu yoshgina go'dakni onasidan ajratib tentiratib yuribsan oyi dedim rostini aytaymi bu bolaning onasi yo'q kutganingiz bilan kelmaydi ham bu mening bolam a dedi kampir nima deyapsan bema'ni qanday qilib bu sening bolang bo'ladi kishi qariganidan keyin ezma bo'lib qolar ekanda mening bolam degandan keyin mening bolam surishtirib nima qilasiz boqavering ho'y sen bola nima deyapsan sinni solib shu yerga kelganda kelib kelib endi senga mayna bo'lib qoldimmi bolam axir bu kimning bolasi o'zi kampirga biroz baland kelish kerak edi mening bolam dedimku tamom mening bolam shuni boqasiz meni aka ukalarimni qanday tarbiya qilgan bo'lsangiz buni ham shunday tarbiya qilib o'stirasiz boshqa gap yo'q kampir avval ishonmadi keyin yuzimdagi jiddiylikni ko'rib gaplarning mazmuniga biroz tushunib olgandek bo'ldi o'zini tiyolmasdan ho'ng ho'ng hon yig'lay boshladi axir dedi kampir men endi qanday qilaman yetti nomusimni yerga bukting yuvormak men seni kim ko'rganga maqtab orqangdan ko'rpacha soldirib yurgan bo'lsam ammangning qiziga sovuchi yuborib unashtirib qo'ygan bo'lsam sen yuvormay axir chog' uyimga onasining tayini yo'q bolani ko'tarib kelsang men bu xo'rlikka qanday chidayman do'stim bor dushmanim bor mahalla ko'y guzarim bor qarigan chog'imda kenjaginamning xotini menga pushti panoh ah, qo'l oyoq bo'larmikan degan edim xudoyo seni otangning arvohiga soldim ha deb obdiyda qilavermang oyi men ham sizni xursand qilaman deb yurgan edimku lekin onasi shu bolani tug'diyu o'ldida bo'lmasam kelin desangiz arzigudak kelin edi axir kimni olgan eding kimning farzandi edi bolaning onasi o'lgan bo'lsa azasiga boray uyi qayerda chaqaloq yana yig'lab qoldi kampir men bilan pachaklashib o'tirsa nabiragina och qoladigan ko'z yoshlarini dakanasining uchiga artib chaqaloqning yoniga bordi uni yo'rgagidan yechdi bolaginamning tagi ham bo'kib ketibdi o'rnimdan turdim sekin ko'zimning qirini tashlab qaradim bolishpar yostiqday mamoqqina oq ok badalli to'la o'g'il bola ekan shu fursatdan boshlab mening yuragimda g'azab bilan muhabbatning o'ch bilan ishqning kurashi boshlandi guvoh bo'ling o'rtoqlar shu mening o'g'lim bo'ladi avvalgi bir necha kun kampir bolaga unchalik mehribonlik ko'rsatmadi ukalarimning sut stansiyasidan har kuni keltiradigan sutini ham juda ishonchsizlik bilan bolaga berib yurdi lekin kundan kun bolaga bo'lgan mehr muhabbati oshib borganligi sezilar edi o'ninchi kunlarga borganda yig'lab yotgan bolani ko'rib ukalarimni ko'ayotganini eshitib qoldim ho'y qo'mri axir ukangga qarasangchi ichagi uzilib ketdiku nonimni yopib olgunimcha ovutib turgin men hozir borib olaman yoyingki abdug'ani tura qol oppoq o'g'lim vaqtliroq borib ukangning sutini olib kel bo'lmasam kun qizib ketsa olib kelguningcha aynab qoladi deyar edi demak men tinchlansam bo'ladi bolaning tarbiyasi ta'minlandi harchat kampir haligacha norg'ul norg'ul azamat bolalardan 6 tasini o'stirgan bo'lsa ham uning tarbiyasi biroz eskicha lekin nima qilish mumkin boshqa xil tarbiya berishga men singari dunyo ko'rmagan bo'ydoq yigitning chorasi yo'q bolalik uyda g'ibbat yo'q deganday o'g'lim kelgandan buyon uyimizda anchagina ermak topilib qoldi ukalarim maktabdan kelgandan keyin o'ynaydigan narsalari chaqaloq o'zim ham ishdan qaytgandan keyin chaqaloqni qo'limga olib jinnek ovintirgan bo'laman nini nini deb qo'yaman kulib bering deyman shunchalik o'zimizdan tinib tinchib qolganimizga qaramasdan men bu chaqaloq to'g'risidan anchagina gap so'z bo'lib qoldim ancha tana malomatlar eshitdim ammam qizini menga bermaydigan bo'libdi mahalla ko'y guzarday kim ko'rgan meni masxara qilib ha farzand katta bo'lib yotibdimi de deb so'rab qo'yishadi men ham juda o'jarlik bilan qaraymanda de, shukur deb o'taveraman akamku orqa varatdan bo'ldi deyar emish men bilan bordi keldi qilmasin unaqa ukam yo'q deb yurgan emish opam bo'lsa kampirni koyir emish qarigan chog'ingizda deyar emish sizga nima zarur bolasini qo'liga tutqazing xohlagan joyiga olib borib boqtirsin xudo ko'tarsin yetim qo'zi asrasang og'zi burning moy etar yetim o'g'lon asrasang og'zi burning qon etar degandek hali bu o'lim tik katta bo'lib sizga bozordan bir chakim nos olib kelib berdiyu birov ko'rmay qoldi deyar emish xullasi qarindosh urug' mahalla tanish bilishlardan turtki yeyaverib hid bo'lib ketdim nomim yomonlikka yoyildi kim ko'rgan tana qilib ta'sir beradi shu kezlarda mening jonimga bir tasodif oro kirdi yoshim yigirma ikkida bo'lgani uchun harbiy xizmatga chaqiriq bo'lib mahalla komissiyasi harbiy komissariatning poveskasini topshirdi bu narsa menga juda yoqib tushdi og'zim qulog'imda yelib yugurib borib doktordan o'tdim butun a'zoi badanim po'latdan quygandek sog' salomat bo'lgani uchun birinchi darajada yaroqli bo'lib qabul qilindim bosar tusarimni bilmay xursandman harbiy komissariat meni pexota qatorida ashxobodga yuboradigan bo'ldi bu ish kampirga ma'lum bo'lgandan keyin jindekkina ko'z yosh qilib oldi men ashxobodga ketgunimcha qolgan ikki uch kun ichida uyda juda siylanib yashadim haligacha jirkanib xor tutilgan o'g'limga ham hech kim shamolni ravo ko'rmay didasining ustida saqlab hurmat qiladigan bo'lib qoldi chaqaloq kelgandan buyon unga tayinli bir ism qo'yilmagan edi menga hurmatdan kampir unga yodgorvoy yodgorvoy deb ism qo'ya boshladi kampirdan oyi yodgorvoyingiz nimasi qayoqdagi qolib ketgan eski otku deb so'rasam kampir o'pkasini tutib ololmay men o'g'lingning otini ehtiyot shartdan yodgor qo'ydim sendan qoladigan tuyoqqina yaxshi ham shu bola dunyoga kelib qolgan ekan seni ko'rgandek bo'lib yuraman hiding dumog'imdan ketmaydi deb yig'lar edi shunday qilib haligacha yurak tepishlar bilan kutgan sevimli yangi olamga qizil qo'shin quchog'iga qarab jo'nab ketdim men o'zim qatori chaqirilgan tengqur yigitlar bilan ashxobodga jo'nadim harbiy xizmatga chaqirilganimda savodli hisobdan to'rt amalnigina biladigan oddiy bir yigitcha yana to'g'risi oldi ochiq yaktak kiygan yalla bedard o'spirin edim bizni qabul qilib oldilar uydan kiyib kelgan haligi kiyim boshlarim allaqachon harbiy forma bilan ayirbosh qilingan bu kiyim boshlarga bir necha kunlar ko'nikolmay yurdim harbiy ta'limlarni juda jon dil bilan o'rganayotganim ham harbiy xizmatlarga juda ishtiyoq bilan bo'yin egganim berilgan yaroqlarni ozoda tutishim yotoqlarimning tartibli turishi hammasini ko'rgan o'rtoq komandir har zamonda meni erkalab shunday bo'lishi kerak siz yaxshi askar bo'lasiz deb qo'yardi umumiy harbiy ta'limdan tashqari kechqurun har kim o'z kuchiga qarab gruppalarga ajratilgan o'qiymiz muallimlar mendan juda xursand ahyon ahyonda hovlidan kampirdan xat kelib qoladi unda yoziladigan gaplar albatta ma'lum seni sog'indik hech bandani ota onasiz qilmasin ekan yodgoringning ham tili chiqib qoldi dada dadani og'zidan qo'ymaydi yuraklarim ezilib ketadi mana shunga o'xshash gaplar men ham xat yozib qo'yaman o'tpuska olsam borib ko'rib kelishni va'da qilaman shunday qilib umr o'tib turadi kundan kun jussam to'lishib bormoqda rangim qip qizil baquvvatlashib ketganman xursandman tevarak atrofim oshnaog'aynlar bilan to'lib yotadi zerikish degan narsani bilmayman bizning polkda turli millatdagi yigitlar bor qozoq deysizmi o'zbek deysizmi tatar deysizmi tojik turkman deysizmi hammasi bilan inoqman hammasini ham qo'yavering so'nggi olti oy ichida juda ham qattiq havas bilan rus tilini ancha o'rganib oldim hovliga yuboriladigan xatlarning adresini o'zim yozaman yaqinda butun harbiy kiyim bosh bilan surat oldirdim shu suratimni konvertga solib kampirga yubordim oradan bir necha vaqt o'tgandan keyin akamdan xat keldi kampir suratni qo'lidan qo'ymas emish butun qo'ni qo'shnilarga suratimni ko'rsatib chiqqan emish Xudo shukur deyar emish shu tentakkina o'g'limga ham aql kirib hukumatning sallat boshisi bo'lib ketgan deyar emish quvonchlari olamga sig'mas emish bir yildan keyin kampirni kasal deb eshitdim ariza berib o'n kunlik o'tpuska oldim o'rtoqlar bilan xayrlashib kampirni ko'rib kelmoqchi bo'ldim men kelgan kuni hovlida to'y bo'lib ketdi men bilan arazlashib qolgan akam opalarim kelinoyim ham kelgan o'g'lim bo'lsa alpon talpon -talp -tal yuradigan baqaloq oppoq bola bo'lib qolibdi tizzamdan tushmaydi men ham qo'limdan qo'ymayman ko'chaga chiqqanda ham ko'tarib chiqaman avvalgiday meni ha kuyov o'g'ilcha katta bo'lib yuribdimi deb mazax qilishmaydi ammam ham ko'rgani keldi ketar oldida kampirni holi topib taqdirni buzib bo'larmidi yigit degan ne kuylarga tushmaydi tentakkinangiz savlatlikkina yigit bo'lib qaytibdiya salotlikdan kuniga deng aylana egachi sovchilar eshigimning turmini buzadi hammasiga ham yo'q aylanaylar hali qizim yosh undan keyin buning boshi bog'liq deb javob beraman xolasining o'g'liga beshik ketdi deyman buning yigiti ashxobodda boshi deb maqtanib qo'yaman debdi de, daromad keltirib kampir buni menga og'zining tanobi qochib iljayib gapirganda men qizi hali yosh shoshmasa ham bo'ladi menga qarasa men hali uch to'rt yilsiz uylana olmayman hali harbiy xizmatim tamom bo'lgani yo'q undan keyin yana bir ikki yil o'qimoqchiman deb javob berdim kampir ham ha aylanay bolam hali ham ertaga to'y bo'lsin deyayotgani yo'q aytganidek qizi ham yosh shunchaki daromad qilib qo'yayaptida bolam dedi toshkentda turgan uch to'rt kunda o'rtoqlarimni sog'inib yuragim urar edi o'zimning sevimli polkimni zoriqib zoriqib sog'inar edim shuning uchun ham otpuskani tamom qilmay tezdan qaytib ketdim ikkinchi yil тактический o'qish bo'lsin umumiy ma'lumot bo'lsin juda jiddiy ketdi men ayniqsa harbiy bilimlar bilan birgalikda chala qolgan o'rta maktabimni bitirishga urinar edim hatto yil o'rtasiga borib bo'lim komandiri qilib ko'tarildim onamdan kelgan xatlarning mazmuniga qaraganda kampir ham endi meni o'limga ketgan salot deb o'ylamas edi u aylanay bolam yaxshi o'qigin yaxshi mashq qilgin sayoq bo'lmagin yolg'izgina o'g'lingni yodingdan chiqarmagin deb nasihatlar qilib yozar edi albatta o'g'lim yodgorni ham u bilan bog'langan voqealarni hech qachon yodimdan chiqarmayman bilmadim taqdir uning va mening peshanamga nimalar yozgan ekan asosan o'ylaganda taqdir degan so'z kishilarni yaratmaydi balki kishilar taqdirni yaratadi men o'zimga ham yodgorga ham juda yorug' kelajak porloq taqdir yaratishga harakat qilmoqdaman bu to'g'ridan kampir tinch bo'lishi mumkin ish bilan o'tgan umr juda qisqa tuyuladi erta bilan vaqtli mashqqa chiqamiz ortiqcha turmushga aloqasiz xayollarni o'ylashga qo'l ham tegmaydi kecha bilan o'zimni yana dars tayyorlab o'tirgan holda ko'rib qolaman turib turib o'zimga ishonmayman shu menmi kechagina dunyoning ishqini zavqini sayroqi bedana xrom etik beqasam to'n yaxshi qo'lbola musallasdan iborat deb yurgan oddiy chapani shu menmi mana tez orada davomli otpiskaga ham chiqamiz lekin men yana ko'ngilli bo'lib qolmoqchiman o'qishlar juda qizg'in bormoqda ko'pchilik fanlardan a'lo darajaga ega bo'lsam ham nima uchundir ona tilidan bo'shroqman muallimlarim meni uyaltirib qo'yadilar xayr endi bir fan uchun past baho bermasalar biz bilan bitiruvchi yigitlarning ko'plari a'lo darajada oldilar komandirimning menga mehribonchiligi ayniqsa yaxshi ba'zida o'rtoq komandir deyman agar mumkin bo'lsa meni yana ko'ngillilar qatori harbiy xizmatga qoldirsangiz deyman u iljayib yelkamga qoqib erkalab qo'yadi sening to'g'ringda mening fikrim boshqacharoq deydi kerakli joylar bilan so'zlashib qo'ydim seni majburiy xizmatni tugatganingdan keyin albatta endi istasang leningradga yubormoqchimiz harbiy akademiya qoshidagi meditsina fakultetiga kirib o'qiysan agar u yerda ham o'zingni shu mahalgacha tutganingdek faol jiddiy o'z vazifasini anglaydigan bo'lib tuta olsang to'rt yilda yaxshi harbiy doktor bo'lib yetishasan bu gaplarni eshitib juda ham quvonib ketaman ko'z oldimda yaqin baxtli kelajak porlaganday bo'ladi o'rtoq komandirning qo'lini mahkam siqib unga minnatdorchiligimni bildiraman haqiqatdan ham o'rtoq komandir menga bergan so'zida turdi ham harbiy ta'limdan ham boshqa fanlardan a'lo darajada imtihon berdim otpuskani oldim maxsus komissiyadan o'tib akademiyaga yo'llanma ham oldim quvonchim olamga sig'maydi ikki yil bo'yi aka ukadey bo'lib qolgan o'rtoqlarim bilan ajralish juda qiyin komsomol yacheykasidan kirib kartochkalarimni oldim oтtpuskaga ketuvchilar uchun maxsus chaqirilgan kechada o'rtoqlar bilan muallimlar bilan bizni tarbiya qilgan komandirlar bilan issiq issiq xayrlashdik men ayniqsa muallimim bo'lish bilan birgalikda eng yaqin birodarim bo'lgan komandirimga so'nggi chestimni berdim toshkentda do'stlarim o'rtoqlarim aka ukalarim hammalari ham, ham juda hurmat bilan qarshi oldilar yodgor bo'lsa yaqindagina qizamiqdan qutulib olibdi meni tashvishlanmasin deb bu to'g'rida yozmagan ekanlar yarim yorta tili ham chiqib qolibdi chinonchi peshona deb aytolmaydida peshana deydi r harfini hech ham aytolmaydi de boraman deb aytgin desam bo'yaman deydi patron deb aytgin desam patyon deydi aeroplan degin desam ayubyan deydi kulishamiz mening harbiy kiyimim yulduzlik shapkam yodgorni juda qiziqtirdi shapkamni kiyib oladi da ko'ziga tushib ketsa ham buvisiga chopib boradi bu buvi men dada bo'ldim deydi ishqilib bolalik uyda g'iybat yo'q mening askariy xizmatni tamom qilib kelganimni eshitgan kampir orqa orqavaratdan to'yni tezlatish harakatiga tushib qolibdi yosh bo'lsa ham mayli o'zi durkungina o'zim katta qilib olarman men bundan ham yosh tushgan edim nikoh pattasini ola olsa bas deyar emish men leningradga ketishimni hali onamga aytmagan edim bu to'g'rida opamga aytdim kampirga aytib qo'ying to'ydan ilgari nog'ora qoqib yurmasin men askariy xizmatdan bo'shagan bo'lsam ham o'qishim tamom bo'lgan emas hali 3-4 yil o'qishim kerak o'qishni tamom qilganimdan keyin bir gap bo'lar shuni tushuntirib qo'ying dedim shu bilan bu masala hal bo'ldi o'qish 1 sentyabrdan boshlanadi ikki yarim oylik umrni bekorga o'tkazish maslahat emas edi toshkent universitetining meditsina fakultetiga borib yangi kiruvchilardan talab qilinadigan ma'lumot darajasini bilib oldim ham shunga qarab leningradga tayyorlana boshladim kechki paytlar bo'lsa yodgorni ko'tarib olaman parklarga borib sirklarga kiramiz aylanma ot o'yinida yodgorni otga mindirib aylantiraman quvnoq baxtli saodatli umr juda sekin o'tib turadi yodgor yangi kelgan kunlarimda biroz tortinib turgan bo'lsa ham keyingi kunlarda juda inoqlashib ketdi mendan bir qarich ham ajragisi kelmaydi biror soat ko'zga ko'rinmay qolsam dadam ani deb janjal qilar emish bolani otaga bunchalik ham o'rgatish yaxshi emas chunki men leningradga ketganimda ichikib qolishi mumkin kampirning ham fikri shu minutlari soatday soatlari kunday uzun ko'ringan qachon o'sha kunlar bo'lar ekan deb sog'ingan yurak urib kutgan vaqtlar ham yaqinlashdi yigirmanchi e avgustda albatta leningradda bo'lishim kerak bugun bo'lsa o'ninchi avgust indinga jo'nayman egach singillarim akam keldi ularning bola chaqalari kelishdi men shunda bildim agar kampirdan tarqalgan bolalari nabiralari hammasi bir uyga yig'ilsa o'zimiz ham salkam bir mahalladek oila bo'lar ekanmiz uyimiz to'ydagidek bo'lib ketdi kampir egacha singillarim bilan birga kuyunib suyunib bo'g'irsoqlarmi patirlarmie cho'zma chalpaklarmie pishirmoqda menga yo'l ozuqalari tayyorlamoqda edi hammalari meni kuzatishdaryatuvdi yodgor bo'lsa kampirning boshqa nabiralari oyna bilan o'ynab yuradi hammalari ham uni ozor bermasdan o'ynatadilar erkalaydilar go'yo shu bilan mening ko'nglimni olmoqchi bo'ladilar akam yodgorni erkalab turib o'g'ling o'zingdan ham o'tkir chiqdi da desa kampir hap ko'zingga qo'y bolam unaqa dema bola degan guldan ham nozik bo'ladi deb qo'yadi gapga kelinoyim aralashadi o'zi ham xuddi quyib qo'ygandek o'zingizga o'xshaydi bir tuki o'zga emas voy xudoye bola degan ham otasiga shunchalik o'xshaydimi deydi ichimda kulib qo'yaman bundan ortiq oila muhabbatiga ijozat yo'q edi men ketishga majbur edim meni vokzalgacha akam o'rtoqlarim kuzatib chiqdilar akamning qo'lida yodgor hammalari menga muvaffaqiyat tilaydilar borgan zamonim sog' salomatligim imtihondan qanday o'tganligim to'g'risida yozib yuborishni so'raydilar men ham ularning xat yozib turishlarini so'rayman akam juda mehribon bo'lib ketgan bir narsaga muhtoj bo'lsang darrov xat yoz o'quvchilik qiynalishing mumkin qo'limdan kelgan yordamni ayamayman undan keyin kampirlardan xotirjam bo'l deydi men poyezd derazasidan qarab turaman yodgor menga talpinadi qo'limga oldim qo'zg'alishga звонок allaqachon bo'lgan yodgorning har ikki yuzidan o'pdim yana akamga qaytarib berdim yodgor yig'lab qoldi poyezd qo'zg'alib ketdi men ham haligacha o'zimda tajriba qilib ko'rmagan bir yurak ezilish butun a'zoni jimirlatib keladigan qandaydir bir ichki hissiyot bilan beixtiyor ko'zimga yosh oldim xayr xayr poyezd ketib boradi imtihondan qanday o'tar ekanman degan fikr bilan yuragim urib qo'yadi men bilan hamroh bo'lib moskva aviatsiya maktabining studenti bir qozoq bola ham borar edi u bilan o'tgan to'rt kunlik umr juda quvnoq o'tdi bir birimiz bilan juda eski birodarlardek suhbatlashdik u menga adres berdi men uning adresiga xat <imitation> yozib o'zimning adresimni ma'lum qiladigan bo'ldim moskvada u bilan ajralishdik nihoyat bir talay zoriqishlardan keyin poyezdimiz leningradga ke yetib keldi yuklarimni ko'tarib vagondan tushdim qo'limdagi adresga ko'ra harbiy akademiyani qidirib topdim u yerda meni juda yaxshi qarshi oldilar imtihon kunlari yetib keldi ish haligacha mening qo'rqib yurganimdek bo'ldi asosiy fanlarning hammasidan a'lo va yaxshi darajalar bilan imtihon bergan bo'lsam ham ruschadan bo'shligim yaqqol sezilib turar edi lekin imtihon komissiyasi tarjimaiy xolimda ko'rsatilgan asosiy faktlarni e'tiborga olib birinchi yo'q rus tilini asosan egallashimni shart qilib harbiy akademiya qoshidagi meditsina fakultetining birinchi kursiga qabul qildi quvonchim haddan ziyoda de. mana darslar ham boshlanib ketdi men dunyoda harbiy akademiyadan olgan birinchi dars soatimday lazzatli shirin umrni eslay olmayman axir o'rtoqlar o'zingiz o'ylangiz bundan ikki yarim yilgina ilgari hamma narsadan bexabar bog' ko'chalarda yallasini tortib yurgan chapani yigit bugun harbiy akademiyaning meditsina fakultetida professorlardan leksiya tinglab o'tiribdi darslar kundan kun og'irlashib qizib bormoqda hattoki bulturdan boshlab yoza boshlagan xotira daftarimni ham yozishga vaqtim yetmaydi toshkentdan keladigan xat xabarlarning ham ko'piga javob yozolmayman to'g'ri endi har qanday bo'lmaganda ham sabr qanoat jiddiyat sabot kerak bo'sh qolgan vaqtlarimda ko'proq rus tilini o'rganishga harakat qilaman bizning yotoqxonamizdagi studentlarning ko'pchiligi turli millatlardan bo'lgani uchun ularning ichida ham mening singari ruschaga ynonoqlari ko'p bir birimizga yordamlashamiz har holda ko'p umrimni rus studentlari bilan suhbatda o'tkazishga urinaman umuman aytganda leksiyalarning hammasini yaxshi tushunib boraman so'zlashda ham unchalik qiynalmaydigan bo'lib qoldim lekin yozuvda imlo xatolarim ko'p yarim yillik imtihonni yaxshi topshirdim imtihon so'ngidan keladigan 14 kunlik qishki kanikul vaqtida haligacha javob yozilmagan bir necha xatlarga javob yozdim bu xatlarning ichida ayniqsa meni juda ham taajjubga qo'yadigani ammamning qizi saodatning so xati edi men hayron qolaman bu xatni yozishga uni nima majbur qilgan ekan u bilan meni bir birimizga onalarimiz unashtirib qo'yishgan deb eshitganman to'g'ri lekin men yodgorni ko'tarib kelgandan keyin ammam uni menga bermaydigan bo'lgan edi buni ham bilaman haligacha saodat bilan betma bet, -bet uchrashib har ikkimizning turmushimiz to'g'risida yoyinki bir birovimizga uylanish to'g'risida biror og'iz suhbatimiz bo'lgan emas xo'sh u endi qanday jurat bilan menga xat yozadi to'g'ri u biz unashtirilgan vaqtda yosh edi men yodgorni olib kelganda endigina o'n uch yoshga kirgan edi hozir u o'n olti yoshga to'lib qoldi bo'yi yetib qoldi deb hisoblash mumkin xo'sh bu xat qanday xat bo'ldi u meni sevarmikan si a men bo'lsam unga oddiy ko'z bilan sovuqqonlik bilan qarayman hali uni yaxshi ko'rasanmi deb o'z yuragimdan so'rab ham ko'rganim yo'q saodat shunday yozgan edi jo'ra salom o'qishingizga muvaffaqiyat tilayman imtihondan qanday o'tganingiz darslaringizning borishi sog'ligingiz to'g'risida bilishga qiziqaman sizga bir yangi xabar o'zingizga ma'lum men boshlang'ich maktabni bitirgandan keyin ota onam o'qishimni davom ettirishimga rozilik bermay uyga berkitib qo'ygan edilar bu yil nima uchundir yo menga rahmlari keldimi yo o'rtoqlarimning iltimoslarini qabul qildilarmi o'qishimga ijozat berdilar pedtexnikumning birinchi kursiga imtihon berib kirdim hozir o'qimoqdaman darslarim juda qiyin bo'lishiga qaramasdan ko'pchilik fanlardan alolib o'qimoqdaman Tuno kuni sizdan xat xabar bormikan bir birib kelay deb xolamlarning oldilariga kirgan edim o'g'lingiz yodgor do'mboqqina bo'lib o'ynab yurgan ekan juda ham sevimli bo'pdida ko'tarib bag'rimga bosib ancha o'ynatib yurdim agar qimmatli vaqtingizni ayamasangiz bir ellikgina xat yozsangiz boshim osmonga yetar edi sizga hurmat bilan saodat xo'sh bu xatga nima deb javob yozish kerak saodatning o'zi yomon qiz emas o'qishga kirgani yana yaxshi bo'libdi bu galcha men uni sinab ko'raman rasmini so'rasam so'rasammikin yo'q bu juda ko'p bo'lib ketadi uni cho'chitib qo'yishi mumkin men undan bitta do'ppi so'rayman xat yozdim saodat mendan ko'pdan ko'p, kop salom sog'man sog'liqlaringni tilayman o'qishga kirganingni eshitib juda xursand bo'ldim kelajakda baxtli bo'lmoqni istagan har bir qiz o'qishi kerak mendan so'rasang imtihonni yaxshi topshirdim men ham birdan oldin birdan keyin darsimni olib borayotirman saodat bilmadim vaqting bo'larmikan bizning hovliga borsangda xolangga aytsang agar mumkin bo'lsa birorta do'ppi tikib bi yuborsalar chunki ba'zan bayram kunlarida milliy kiyim kiyib yurgan studentlarni ko'rib havasim keladi men ham hech bo'lmasa ba'zi ba'zida do'ppi kiyib yurmoqchi bo'laman mendan hammaga salom hurmat bilan jo'ra men shundan ortiqcha boshqa hayollarga borishim mumkin emas edi chunki birinchi kursdaman hozirdan boshlab saodat va boshqalar to'g'risida o'ylay boshlasam darsimga xalal yetishi mumkin yana o'qishlar boshlanib ketdi yana o'sha jiddiy umr erta bilan turib kechki soat birgacha studentlik hayoti may oylari edi butun studentlar kechani kunduzga ulab yillik imtihonga tayyorlanmoqdalar men ham shunday shunday jiddiy kunlarning birida pochtadan kichkinagina посылкa oldim ochib qaradim qavatma qavat turli ipaklar bilan bog'langan qog'oz qog'oz ichini sekin ochib qarasam bitta yashil ipak tagdo'zi do'ppi uning orasidan bitta kichkinagina shohi ro'molcha chiqdi shohir ro'molchaning bir chekkasida turli ipaklardan nozik juda ham san'atkorona qilib chiroyli bir kapalak va qizil gul g'unchasining rasmi tushirilgan uning orasida xuddi aspirin paroshugi o'ralgan qog'ozdak kichkina maktubcha xatni ochib o'qidim yana saodat yozar edi qadrli jo'ra aka tuganmas salom Afetingiz, xolamdan so'rab yuborgan narsangizni o'z vaqtida yubora olmadim sizdan jindek xafa ham bo'ldim lekin bilib qo'yingizki do'ppini tikish degan so'z u yoshlarning ishi bechora xolam qarigan chog'ida hamma ish qolib sizga do'ppi tikib yursalar uyat bo'lar dedimda de, o'zim tika boshladim ma'lumingizki men ham studentman o'qishlar juda qizg'in borayotganidan tezroq tikib bitirishga vaqt topolmadim otpuskalar ham yaqinlashib qoldi tunov kuni xolamlarning oldilariga yana borib men jo'ra akamlarga xat yozmoqchiman gap mapingiz bormi qo'shib yuboray dedim xolam juda sevindilar ayniqsa yodgoringiz juda sog'ingan ko'rinadi dadang otpuska vaqti keladilar deb uni yupatgan bo'ldim aytgandek siz uchun yana bitta yangilik yaqinda men komsomolga qabul qilindim sizga hammadan salom xatingizni kutib saodat masala menga bir qadar ravshan ayniqsa shohir ro'molchaning bir chekkasiga tikilgan g'uncha bilan kapalakning surati meni allaqanday xayollarga olib boradi alla narsalardan xabar berganday bo'ladi ajabo chindan ham saodat meni sevadimi menchi yo'q hali buni o'zimga his qilib ko'ra olganim yo'q yaxshisi bunday xayollarni unutish kerak lekin qiz bolaning ko'nglini cho'ktirmaslik ham lozim qanday bo'lsa ham bir javob yozmoqchi bo'ldim uning do'ppisiga qarshi men ham biror narsa sovg'a qilib yuborishim mumkin unda yana uni alla narsalardan ishorat berganday qilib bog'lab qo'ymasmikinman yuborganda ham nima yuborish kerak yaxshisi hech nima yubormayman yaxshilab bitta xat yozaman shuning o'zi bas xat yozdim xat o'tgan galdagi singari oddiy bir akaning singliga yozadigan xati edi do'ppi uchun rahmat aytdim bu yil otpiska vaqtida bora olmasligimni bildirdim o'zim ham qarindosh urug'larni ayniqsa yodgorni sog'inganimni aytdim so'z oxirida tez tez xat yozib turishini iltimos qildim imtihon kunlari yetib keldi ruscham bir qadar tuzalib qolgan lekin bu yerda ikkinchi dard chiqib qoldi men hozir buni yashirmasdan aytaveraman anatomiyadan yaxshi imtihon bera olmadim shuning uchun отpuska vaqtida toshkentga borishni yig'ishtirib qo'yib akademiyaning dachasiga chiqib o'rtoqlar yordami bilan tayyorlana boshladim lekin chinini aytish kerak yodgorni juda cüt juda sog'inar edim hech kutilmaganda iyun oxirida akamdan yuz so'm pul pерevod kelib qoldi перевод bilan kelgan xatida akam go'yo mendan uzr so'ragan bo'libdi kechirasan Ki debdi bola chaqam ko'p ko'proq yubora olmadim har holda student hayoti birorta kerak yarog'ingga yarab qolar oz bo'lsa ham ko'pning o'rnida ko'rasan debdi ham xatida ammalaring ham shahtidan tushgan begonaga beradigan qizimiz yo'q saodat jo'raniki deydigan bo'lib qolishdi bu tomondan ham tinchlanishing mumkin debdi xullas kalom oilaviy gaplar demak saodatning do'ppisi ro'molchasi va ro'moldagi g'uncha bilan kapalak surati hammasi ham bekorchi narsalar emas masala menga oydinlashdi yaxshi ham bu yil otpuskaga bormaganim nima qilganda ham yigitchilik yoshlik biror sabab bilan bog'lanib qolishi mumkin yo'q har qancha og'ir bo'lsa ham garchi saodat meni yaxshi ko'rib men uni yaxshi ko'rsam ham chidayman o'qishni tugatmaguncha chidayman dachadaligimda bo'sh chiqqan darsim birgina anatomiya bo'lgani uchun anchagina bo'sh vaqtlarim bo'lar edi shunda shaharga tushib aylanib tomosha qilib yuraman akamdan kelgan yuz so'm menga tamom ortiqcha bo'lganligidan unga yodgorga atab kiyim boshlar oldim bu kiyim boshlarni yangi oldirgan katta suratim bilan qo'shib hovliga yubordim yodgorga yuborgan posыlkam ham rasmimdan keyin oradan bir oylar o'tgach saodatdan xat oldim saodat bu safar nima desam ekana yurak yutib yuborgan bo'lsa kerak xati kinoyalar bilan to'lib yotar edi u yozar edi sevimli jo'ra aka yodgorga atab yuborgan rasmingizni xolam uyda chetlariga gullar taqib devorga osib qo'yibdilar yodgor har kuni dadam deb talpinganida ko'rsatar ekanlar bir nafar termilib o'tirgandan keyin sog'ingani qonib yana olib qo'yar ekanlar men borib qani yodgor dadangning suratini men ham ko'ray desam shiringina tilchasi bilan qo'ying qo'ying tegmang bu mening dadam deb meni bilatmadi axir bu sening dadang bo'lsa mening jo'ra akamlarku desam ha mayling deb qo'limga berdi shunda sizning suratingizga qarab turib o'yladim bu suratni olgan suratkash bir nusxa olgan ekanda tanish bilishlariga ham berar deb bir ikkita olmagan ekanda bizga ham yuborsangiz o'zingizdan ham yaxshiroq qilib saqlar edik arzimabmizda mana siz yubormasangiz men yuboray dedimda yodgor bilan birga oldirgan rasmimni yubordim suratkashdan xafa bo'lmang qozonda bori cho'michga chiqadi deganday borin olibdi darvoqi do'ppi boshingizga loyiq keldimi e? jo'ra aka agar sizga malol kelmasa bitta movut beletk olib yuborsangiz chunki toshkent qizlarining hammasiga beretka kiyish rasm bo'lib ketgan sizga tuganmas salom bilan sizni sog'inib saodat aytganday sizga rasm yuborganimni toshkentdagilar bila ko'rmasinlar xat ayniqsa rasm yuragimga o't yoqdi ajabo shu o'zimizning saodatmi qizi tushmagur ancha etilib qolibdiya rasmning yarim diydor ekanligiga endi ishondim saodatning qora ko'zlari meni ishq musobaqasiga chaqirganday yarim tabassumda turgan lablari menga alla nimalar deganday bo'lar edi bo'liq toza oq yuzlariga to'zg'ib tushgan parishon sochlari mening yuragimni o'z zanjirlariga bog'lab olmoq uchun tayyor turgandek sezilardi ishon saodat ishon men seni sevaman shu qora jingalak kipriklaringga butun hayotimda yosh yiltiratmayman qiz o'z latofati bilan meni ishga chaqirar <laughs> edi <laughs> g'olib keldi menda saodatga chin muhabbat boshlandi biroq o'qish mavsumlari borgan sari yaqinlashmoqda bo'lgani uchun muhabbat mojarolari bilan bog'lanib qolish dars uchun ancha xavfli bo'lishi mumkin edi shuning uchun saodatga bu mavsumning so'nggi xatini yozmoqchi bo'ldim ham birdan bir iltimosi bo'lgan beretkani qo'shib yubormoqchi bo'ldim shahar borib so'nggi modadagi bir biretkani oldim unga o'z ishqimdan hiylagina ochiq ishoratlar ishonchlar beradigan bir xat yozdim xat ichida rasm bilan o'qish yaqinlashib qolganidan juda vaqtim ozligini bu xatdan so'ng yaqin orada xat yoza olmasligimni bildirdim bir chekkasi sinoq bir chekkasi yodgordan ham kampirdan ham xabar olib turishini iltimos qildim bu bilan bizning yangi boshlangan romanimizning birinchi bobi o'qilib bo'ldi kelajak baxtli bobiga kelgusi yilning otpuska muddatigacha kanikul berildi отpuska vaqtida borolmaganim uchun kampir biroz ranjigan bo'libdi o'g'lim ham betoblanib olgan emish qumri to'qimachilik kombinatining fzusiga o'qishga kiribdi uni yotoq ham stipendiya bilan ta'minlabdilar abdug'ani bo'lsa hali boshlang'ich maktabni tugatmagani uchun kampirning yonida ekan akamdan kelgan bir xatda kampir abdug'ani va yodgorlardan xavotir olmasang ham bo'ladi ularning maishatidan o'zim xabar olib turibman bu tarafdan qiyinchilik yo'q deyilgan edi demak men juda tinch hech qanday ortiq tashvishni xayolga olmasdan o'qishim mumkin bu shunday ham bo'ldi fakultetning ikkinchi kursida ham men alochi bo'lib o'qidim rus tilida ko'rilgan bultirgi bo'shligim bu yil sezilmadi anatomiyani ham yetkazib oldim shuning uchun ham ikkinchi yillik imtihonda ko'pchilik fanlardan a'lo yaxshi imtihon berib отpiskani toshkentda o'tkazmoqchi bo'ldim yil bo'yi turmushimda esdalik daftariga yoziladigan katta hodisalar yuz bermadi shuning uchun ham ish bilan o'qish bilan o'tgan umr mayda to'lqinlar bilan oqqan tekis irmoqday o'tib ketdi men отпуска vaqtida toshkentga borishim to'g'risida uy ichilariga yozgan bo'lsam ham qay kuni qay vaqtda borishim to'g'risida ochiq yozmagan edim chunki xat yoki telegramma bilan xabar bersam hoynahoy saodat kutib olishga chiqadi u bilan birinchi marta qarindosh urug'larning oldida uchrashuv menga juda noqulay tuyular edi to'g'risi o'ng'aysizlanar edim shuning uchun ham stipendiyadan orttirib yurgan pullarimga kampirga qumri abdug'anilarga yodgorga shular qatori saodatga ham arzimagan mayja tuyda sovg'a salom qilgan bo'ldimda iyul o'rtalarida toshkentga qarab jo'nadim hech kutilmaganda erta bilan choyning ustiga kirib borishim kampir bechorani juda duvdratib qo'ydi sho'rlik ayvondan yo'lakka qarab quchog'ini ochib hovliqib yugurib kelib bo'ynimdan quchoqlab oldi sevinganidan yig'lab ko'risha boshladi yuz ko'zimni o'par edi alla nimalar demoqchi bo'lar edi lekin tili galdiraklab aytmoqchi bo'lgan gapini aytolmas edi shuncha qariganligiga qaramasdan chemadonlarimni o'zi ko'tarib ayvonga olib bormoqchi bo'lar edi men unga ijozat bermasdan o'zim olib borib qo'ydim hol ahvol so'rashdik ko'zim atrofga javdir javdir qilar edi yodgor ko'rinmas edi xo'sh yodgor qani oyi voy darvoqi hozir olib chiqaman bolaginangni uning katta yigitcha bo'lib bog'chaga qatnaydigan bo'lib qolgan erta bilan azonlab o'rnidan turadi iloji bo'lsa choyni ham ichmasdan bog'chaga qarab chopadi ho'y ko'chada bir nima bosib ketmasin adashib qolmagin deb ketidan javrab qolaman orqasidan qidirib kalovlab yuraman shuning uchun har kuni erta bilan abdug'ani maktabga ketishda o'zi qo'yib ketadi qaytishda işte, yana o'zi olib keladi qo'ying kampir o'zim olib kelaman deganimga ham quloq solmasdan kampir chiqib ketdi oradan o'n minutlar o'tganda yodgorni qo'lidan yetaklab kirib keldi egnida bog'cha bergan ko'k xalat qo'ltig'ida o'yinchoq avtobuscha ishonar ishonmas g'ildiratib kelar edi ayvonda meni ko'rishi bilan hech tortilmasdan o'yinchoqni yerga tashlab chopqillab kelib dada deb quchog'imga otildi bag'rimga bosib yuz ko'zlaridan o'pdim shunday mahmadona sersavol bo'libdiki har narsa uni qiziqtirardi bir nafasning ichida mening yangi kelganimni sog'inganligini ham unutib yubordida savol yomg'irlarini yog'dira boshladi dada bu yemadi tugma o'g'lim tugma yaga yulduzi bor harbiylarning tugmasi shunaqa bo'ladi habiy nima bo'ladi dada qizil qo'shinni bilasanmi o'g'lim bizayam bog'chada qizil qo'shin o'ynaymiz men buonni bo'laman ha ana shuni bilsang qizil qo'shin shunaqa tugma taqadi darrov berib turgan savol esdan chiqadi da boshqa savollarga tushib ketdi qachon keldingiz hozir keldim o'g'lim yimada keldingiz poyezdda poyezdni bilasanmi sharipni dadasi aeroplanda keldiyu kampir yodgorni urishadi judayam ezma churuk bo'libsanda bir nafas men ham gapirishib olay kapirning gapiga quloq solmaydi dadachi dada dədə, men asula aytishni bilaman qani aytib ko'rchi u daro tizzamdan tushib o'rnidan turdi da ashulasini boshlab ketdi ana bilamiz biz ha yasha o'g'lim oppoq o'g'lim mulla bo'lib ku endi ketib qolmaysizmi yo'q endi ketmayman xayr bo'lmasa men bog'chamga ketdim orqasidan buvisi javrab qoldi ko'zingga qarab chetdan yur avtobus kelayotgan bo'lsa chetga chiqib turgin tag'in bosib ketmasin bolam kampir bilan o'tgan ketganlarni gapirishib o'tira boshladik gap orasida kampir saodat bolaginan ham vafolikkina qiz ikki kunning birida xola xola deb holimdan hole xabar olib turadi nima uchundir uch uç kundan beri kelmadi tiq etsa eshikka qarab o'tirgan edim baraka topgurning qo'li gulgina bir nafasni ichida hamma ishlarni sarinjon qilib ketadi ano kuni kelib xola kiringizni yuvib beraymi dedi voy xolaginang o'rgilsin omon bo'lsang bir kun yuvorsan dedimda de, unamadim hammadan ham, ham yodgorga mehribonligini aytgin naq ustida parvona bo'lib o'lib ketadi yodgor ham unga juda el bo'lib qolgan ikki kun kelmasa opam kelmadi deb maktabdan qaytishini poylab o'tiradi mening kelayotganimni bir necha kishilar ko'rgan edi ular bilan so'rashib o'tgan edim undan tashqari bir nafas ichida mahalla kuy guzarning hammasiga ovozi bo'lib bir soat o'tmasdan uyga qarindosh urug'lar to'lib ketdi hali unisi bilan ko'rishish hali bunisi bilan ko'rishish rostini aytsam o'zim ham oiladan hiyla uzoqlashib ketgan ekanman shu takalluflardan juda o'ng'aysizlandim nima uchundir ko'zim eshikda shu kelgan qarindosh urug'larning ichida allakimni qidirganday bo'laman men kutgan birov yo'q keling shuni yashirib o'tiramanmi saodatga muntazirman bir chekkasi hozir kelmaganiga xursand bo'lib qo'yaman nimaga desangiz shuncha el urug'larning orasida u bilan qay xildagina ko'rishish mumkin kichkina tabassum ikki minutlik ko'z urishtirib olish qisqagina eson sog'lik so'rash va salom o'sha kuni kechgacha umrim kelgan ketganlarni kutish bilan o'tdi abdug'ani ham kattagina də dasyor bo'lib qolibdi u bu yil beshinchi sinfda o'qir ekan uni kelgan mehmonlardan kampirdan holi qilib gapga soldim saodat opanglarnikiga meni kelganimni xabar qildingmi boya siz mehmonlar bilan ovora bo'lib turganingizda oyim qo'yardi qo'ymay yuborgan edilar borib aytib kelganman saodat opang uyda bor ekanmi -ma? yo'q maktabda ekan ammamga aytib keldim pochchangchi -ce? pochcham uyda ekanlar abdug'ani bilan suhbatimiz -um tugamagan ham ediki eshikdan savat ko'tarib terlab pishib ammamning o'zi ham kirib keldi eshikdanoq javrab kelar edi voy ammagining bo'yningga qoqindiq bo'lsin ammo men bilan juda issiq bag'rlariga bosib ko'rishdi peshinalarimdan o'pdi meni o'rtaga olishib u yoqdan bu yoqdan ko'rgan kechirganlarimdan gapga solishdi men o'zimga juda ham ulug'vorlik berib so'ralgan savollarga kalta kalta qilib salovatli javob bermoqdaman lekin gap orasida saodatdan so'z ochilishini kutaman hech bo'lmasa nomini eshitish bilan tasalli topmoqchi bo'laman xizmat vaqtini tamomlab akam ham yetib keldi u bilan suhbatlashib o'tirganimizda eshikdan yigitlar chaqirishib qolishdi uydagilar bilan suhbatni yig'ishtirib o'rtoqlar oldiga chiqishga majbur bo'ldim yoshlikdan birga o'sgan obid mansur yo'ldosh va mahallaning boshqa yosh yalanglari edi ular bilan ko'rishib ketdik obid uyiga taklif qilib qoldi o'tgan ketganlardan suhbatlashib o'tirdik so'z orasida obid menga tegajaklik qilib saodatdan gap ochib qaradi bizning saodat bilan bo'lgan hali bark yozmagan kurtak holidagina bo'lgan bu muhabbatimiz darrov bunchalik el og'ziga tushib ketganiga hayron bo'ldim hoynahoy bu xolis xizmat kaminaning kampiri yoki ammomning ichida gap yotmaydigan devonayi rostgo'yligidan bo'lsa kerak undan tashqari obid xotin qizlar texnikumining direktori bo'lgani uchun saodat to'g'risida ancha ma'lumotlarni olish mumkin edi suhbatimiz yarim kechagacha davom qildi ular bilan xayrlashib hovliga e kirib yotdim charchaganim uchun ikki yildan buyon unutib yuborganim ona quchog'iday issiq oila o'rnida cho'zilib qattiq uyquga ketdim saodat ertalab ham kelmadi mening yuragim juda bezovta bo'lib hatto undan shubhaga ham tusha boshladim bir vaqtda siyrak xatlashib turaylik degan mazmunda imo shora bilan yozgan xatimdan xafa bo'lmaganmikan deb o'yladim kelib qolsa gina ham qilmoqchi bo'ldim tag'in o'zimni yupatib balki kelti ketdilarning oyog'i tovsilishini kutar balki onasi bu yerda bo'lgani uchun meni kelib ko'rishga iymanar deb o'ylar edim ertangi choydan keyin ammam ketdi ortiq bitta yarimta kelmaydigan bo'lganidan birrov shaharni aylanib kelmoqchi bo'ldim lekin yuragim ana saodat kelmadi mana saodat kelmadi deb talpinar <laughs> edi toshkent juda o'zgarib ketibdi men ko'rmagan <laughs> yangi binolar yangi ko'chalar <laughs> hatto <laughs> odamlarning muomolalari ham ancha o'zgarib qolibdi aylanib tomosha qilib yurib soat 2-3 bo'lib qolganini ham bilmay qolibman tezroq hovliga qaytish kerak edi o'n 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 beshta bodring ikkita handalak ko'tarib hovliga qaytib keldim kampirning qilib qo'ygan sho'rvasini ichib yangi gazetalarni o'qib o'tirdim ko'zim gazetada ammo ko'nglim saodatda tiq etsa eshikka qarayman soat besh oltilarda uzoq muddat yurak urishlari bilan kutilgan mehmon ham kirib keldi u men haligacha xayolimda suratini chizib yurgan ko'kragi burma atlas ko'ylakli saodat emas qo'lida kichkina amerikan portfelcha egnida klyosh qilib tikilgan kriptishin ko'ylak boshida men yuborgan beretka sochlari turmaklangan o'rta darajadagi yevropalik bir qiz edi u eshikdan kirib kelishida pastki labini tishlab juda simon kelar edi yuzlari bo'rtib ketgan issiq kunda uzoq yo'l yurganidanmi yo uyalganidanmi lablari burun uchlari manglayi mayda ter bilan qoplangan u ter artish bahonasi bilan ko'zini yashirmoqchi bo'lar edi darrov o'rnimdan turdim ko'kragimni harbiylarcha maxsus savlat bilan oldinga chiqarib uning istiqboliga chiqdim mahkam qo'lini siqib ko'zda yashiringan tabassum bilan salomlashdim u juda uyalib ketgan edi shu paytda qaldirg'ochday pir etib uchib ketishga tayyor ko'rinar edi mendan qo'lini bo'shatib kampir bilan so'rashdi kampir darrov o'tqizib yangi dasturxon qilgan bo'ldi biz ikkov bir birimizga ro'para xontaxta oldida o'tirdik kampirni mushatib choy qo'ymoqchi bo'lgan edi sodat o'rnidan yarim qo'zg'alib ovora bo'lmang xola choyni men qo'ya qolay dedi kampir mehribonlik bilan qo'yaver xolang aylansin o'zim qo'yib beraman sen hozir mehmonsan bolam omon bo'lsang hali qo'yaverasan dedi kampirning bu soddagina gapidan orada ivir shivir birsir o'tganday bo'ldi saodat yer ostidan qiya qilib menga qarab qo'ydi men ham xuddi shunday qilib qaradim har ikkovimizning ko'z qarashimiz yarim sekund ichi dasturxondagi novot ustida to'qnashib qoldi bilinar bilinmas iljayishib qo'ydik saodat yerga qaradi saodat yetilgan qizlarning butun latofatini egallab olgan har bir kichik imo ishoratdan muhabbatga taalluqli ma'nolar anglaydigan -e yetikkina qiz bo'lib qolibdi uyda ko'zimga hamma narsa kulib qaragandek ko'rinadi hatto hovli sahinlarini bo'ydoq qizlarning bosh qo'ygan yostig'ining hidi qoplab ketgandek tuyuldi saodat kichkinagina qadni qo'liga ushlab patnis chetiga sekin sekin urib yerga qarab o'tirardi bu hol mening ham tilimni bog'lab qo'yganday oxiri bu qisqa muddatli jimjitlikni kampir buzdi sizlar bir nafas gaplashib o'tiringlar bolalarim men oshxonadan xabar olay saodat qo'ying xola hech narsaning keragi yo'q ovora bo'lmang men hozir ketaman desa kampir nega ketar eding jo'ra akang bilan bir nafas gaplashib o'tir nima men senga qo'y so'yarmidim har kuni o'zimizning qiladigan obi yovg'onimizda xolang o'rgilsin dedi shundoqku dedi saodat sizning oshxona ishlariga kuymalashib yurganingizni ko'rsam juda achinaman xola gapga men aralashdim oyi bo'lmasa siz mayda chuydangizni tayyorlang men o'zim ham ancha vaqtdan buyon osh qilganim yo'q oshni o'zim qilib beray qo'ying dedi saodat shu kiyim boshingiz bilan qozon tovoqqa urinmay qo'ya qoling ha menchi sen kuydirib yuborasan kuydirsam ham sizcha kuydirmayman yana bir birimizga qarashib ke oldik kampirning oshi gap boshlanishiga bahona bo'ldi kampir oshni vaj qilib bizni yolg'iz qoldirib oshxonaga ketdi uzilib qolgan gapni qaytadan boshlash uchun so'z qidirar edim ta'til vaqtida nima qilib portfel ko'tarib yuribsan abdug'anini yuborsam maktabda deyishibdi sizlarda o'qish tamom bo'lgani yo'qmi hali o'qishku tamom bo'lgan meni qo'yardi qo'ymay xotin qizlar klubida tashkilotchi qilib qo'yishdi umrimda shunaqa ishlarni qilganim yo'q edi bu xotin qizlarning boshini bir joyga qovushtirish ham juda qiyin ekan ertadan kechgacha shular bilan kuynaman oho juda aktivistka ki bo'lib ketibsanku men bo'lsam ikki boshni bir yerga qovushtira qovushtirolmay hayronman saodat yana kinoya bilan menga qarab qo'ydi har bir gapni boshqa yoqqa buraverar ekansizda leningradliklar muomalaga usta bo'ladi deb eshitar edik sizni ham ancha o'rgatib qo'yishibdi javob o'rniga men cho'ntagimdan saodatning o'zi tikib yuborgan shoxi olib ko'zimni artmoqchi bo'ldim bu bilan go'yo hali ham yonimda saqlab yuribman degan ishoratni bildirmoqchi edim saodat ro'molchani tanisa ham o'zini bilmaslikka soldi shu paytda ko'chada o'ynab yurgan yodgor aravasini yetaklab alpon talpon eshikdan kirib kelib qoldi men bu yoqda qolib to'g'ri borib saodatning quchog'iga otildi bola g'oyat sevingan edi opa qachon keldingiz nega ertaga kelmadingiz kecha demoqchi saodat ham yodgorni bag'riga bosib erkalar edi men bularning har ikkovining qiliqlarini tomosha qilib turib kelajak to'g'risidagi anchagina xayollarga botib ketdim bolaga shu muhabbat chindanmi biz uylangandan keyin ham shu muhabbatida davom qilarmikan qachon bo'lsa ham yodgorning tarixi ochilganda saodat bunga qanday qarar ekan nima deyar ekan ham o'sha şey, bir vaqtdagi hikoyalarni ustidangina bo'lsa ham o'ylab chiqdim yodgorning bevafo onasi bilan saodatni bir birovlariga husuncha taqqoslab ko'rmoqchi bo'ldim saodat u bevafo xotindan anchagina o'tkir aql jihatdan ham undan yuqorilik qiladi tasodifni qaranga bir xotinning tashlandiq bolasi bir go'zal qizning mehribon g'ushida mening yuzimda ozgina bo'lsa ham bu xomush hayolkashlikni ko'rgan saodat birdaniga o'zining mehribonligini tundlikka aylantirdi kinoyali ohang bilan jo'ra aka dedi juda xayol surib ketdingiz olam degan shunaqa bo'lar ekan hech istamagan vaqtda kishini bir birovidan ajratadi xafa bo'lmang men seskanib tushdim hamma xayolni bir chekkaga yig'ishtirib qo'yib jindek jilmaydim so'zni boshqa yoqqa burmoqchi bo'ldim uning ko'zlariga zaq bilan da saodat buncha ham yaxshisan dedim saodat bir cho'chib tushganday bo'ldi muncha juda ham maqtagingiz kelib qoldi men qolib yodgorga xitob bilan yodgor dadangning so'zlarini eshityapsanmi işte dedi yodgor pahonasida ancha gap aylantirish mumkin edi lekin oshxonada kuymanib yurgan kampir hatto yodgorni ham bizga xalaqit bermasin dedimi yodgor ho'y yodgor o'g'lim bu yoqqa qara mana senga jo'xori kabob qilyapman deb aldab chaqirib oldi suhbatimiz boyagiga qaraganda ancha ochilib qolgan boshqa taraflardan asta sekin suz ochish mumkin bo'lar darajaga yetib qolgan edi saodat dedim bugun kechqurun bo'shmisan nima qilar edingiz toshkentning parklarini tomosha qilar edik siz bilana qiziq bo'pdida ha nima uyalasanmi kap katta qiza dadamning tabiatlarini o'zingiz bilasiz ku ko'rib qolgudek bo'lsalar ko'ring hangomani sen qiziq ekansan bugun bo'lmasa baribir keyin yuramiz da saodat yalt etib menga qaradida erkalanibroq rostdana sizga buni kim aytdi dedi ko'zing aytib turibdi ayni ayni deyapsiza jo'ra aka xolamga aytaymi xoling nima qilar edi haytanga xursand bo'ladi kel gapni chetga burma kechqurun bo'shmisan ha bo'shman qo'ying tag'in gap so'z bo'lib yurmaylik uyalaman aldab suldab uning noz firoqlariga quloq solmasdan ko'ndirdim demak uchrashuvning birinchi bobi leningradda boshlangan romanning ikkinchi qismi ham muvaffaqiyatli chiqdi kampir oshni suzib keldi birgalashib o'tirib yeya boshladik kampir so'z orasida o'zini soddalikka solib gap aylantirmoqchi bo'lar edi jo'ravoy bolaginam kampirlarning qirgan oshi senga yoqadimi bizlar shunaqa o'zimizga o'xshagan lanju bo'sh qilib qo'yamiz saodat qilganda edi tasmadakkina qilib pishirar edi yo'q xola dedi saodat men bunaqa shirin qilib pishirolmayman sazi piyozni xo'p yaxshi qovuramanu lekin tuzini bilolmayman so'z navbati menga kelib qoldi oshni o'zim qoyil qilib qilamanda lekin shunda ham o'tni birov yoqib berib tursa oh bolam dedi kampir 4 yildan beri masalluqli tayyor oshni pishira olmaysan-ku. bu gapdan saodat uyalib yerga qaradi men ichimda Oppa kampir tushmagur eski zukkolikdan bittasini ishlatdinga deb qo'ydim yana kampirning o'zi gapni boshqa yoqqa burmoq uchun besh panjasini og'zi burni aralash surkab o'tirgan yodgorni koyib ketdi aylanay bolam to'kmasdan yegin qo'lingni mana bunday qilib chimchib olgin kampirning pichingi bilinar bilinmas o'tib ketdi oshdan so'ng kampir laganni ko'tarib oshxonaga ketdi saodat o'rnidan qo'zg'alib ketmoqchi bo'ldi kechqurun parkka borish to'g'risida qat'iy va'dasini oldim hovlidan birga chiqib ketish unga ham menga ham biroz o'ng'aysiz edi shuning -e. uchun tramvay oastanovkasida uchrashmoqchi bo'ldik saodat bilan ko'pincha birga yuramiz hatto bir oyning ichida ikki uch marta birga parkka boruvimiz hamma uchun ham masalaning ochilib qolishiga sabab bo'lgan edi saodatning o'rtoqlari bir ikki marta unga tegajaklik qilib ko'rgan bo'lsalar ham bu ish ularning oldida ham oddiy sanalib hech kim bu to'g'rida gapirmaydigan bo'lib qolgan edi bizning ko'pincha birga yuruvimiz saodatning otasiga ham eshitilibdi u akam bilan uchrashib endi bular ishning bo'lgani yaxshi qiz bolaning tuprog'i juda yengil bo'ladi jo'ravoy bu yil o'qishdan qola qolib to'yni qilib ketgani ma'qul bo'lar edi to'y qachon deb so'rayverganlaridan juda zerikdim degan emish akam ha xo'p gaplashib ko'raman deb javob beribdi men o'qishim tamom bo'lmaguncha to'yni qilmasligimni bir talay uzrlar bilan aytib tushuntirib qo'yishni so'radim bir kun saodat menga kelib jo'ra aka dadam sizga salom aytib yubordilar dam olish kuni kechqurun bir ikkita o'rtoqlaringiz bilan biznikiga borar emishsiz mendan boshqa dasyorlar bo'lmagani uchun men o'zim sho'rlik xabar qilib yuribman dedi ha ha deb kuldim to'ydan ilgari challarni yer ekanmizda hech hazilkashligingizni qo'ymadingizda sizga bir gapni aytishu qochish va'da qilingan kuni texnikum muddiri obid o'rtog'imni olib bordim quyuq suyuq ziyofat juda yaxshi bo'ldi lekin saodat oshxonadan chiqmas edi pochcham ya'ni saodatning dadasi o'zi xizmat qilib turar edi pochcham bu gal juda ham yechilib ketib ammamni chaqirib qoldi saodat saodat bu yoqqa qara mulla obiddan qochmay qo'ya qol qizimizning domlasidan ham qochasanmi saodatingni ham chaqir o'zining kunda ko'rib yurgan domlasida uyda senlar turib men xizmat qilib yuraymi jo'ravoy bo'lsa o'zimizniki obid hazillashib qo'ydi umar aka bunday kampir bilan birga bog'larga tomoshaga ham tushmaysiz kulishdik ey uka dedi pochcham endi bizlarning vaqtimiz o'tib qoldi mana sizlar yursangiz yarashadi dadasining bu himmati saodatning kutganidek bo'lsa kerak shu gapdan keyin ba'zi narsalarni tahlizga olib kelib yarim ko'rinishlar bilan xizmat qilib turdi men bo'lsam mumkin qadar eshik tomonga qaramaslikka harakat qilar edim sipohgarchilikni qo'ldan bermas edim anchagina u yoq bu yoqdan so'zlashib o'tirdik ketar oldimizda leningradga yuborilgan tagdo'zi to'ppining ikkinchi nusxasi ammam tomonidan menga kiygizib yuborilgan edi shunday shirin turmush juda tez o'tib bormoqda yaqinda leningradga qaytib ketaman saodat bilan o'tkazilgan soatlarning qanday tez o'tib ketganligini bilmayman mening ketishga tayyorlana boshlaganimni ko'rgan saodat ketmang yo meni ham olib keting dedi ketadigan kunlarim juda ham aniqlanib qoldi avgustning o'n beshlarida yo'lga tushaman shuning uchun ertaga saodat bilan so'nggi marta tomosha qilmoqchimiz ham o'sha yerda men uning chinakam va'dasini olmoqchi bo'laman abdug'anidan saodatga chumchuq tiliday xat yuborib xo'p degan javobni oldim ertasiga kech bilan bizning hovliga keldi kampir ozgina ovqat qilib qo'ygan edi bizning o'zimizga ayrim suzib berdi ovqatdan keyin sekin asta saodatning yoniga o'tdim qo'lini kaftlarim orasiga olib siqdim ko'zlariga termildim da jonim saodat dedim bugun erta men leningradga qaytib ketaman sen ham o'qishingga kirasan shuning uchun seni chaqirtirgan edim sen bilan bizning turmushimiz to'g'risida ochiq fikringni eshitmoqchiman qanaqa turmush nima demoqchi bo'lasiz ke qo'y o'zingni soddalikka solma bilasanki men seni yaxshi ko'raman bilamanki sen ham meni yaxshi ko'rasan buni sizga kim aytdi ha mayli qani javob berchi turmushimiz to'g'risida sening qanday fikrlaring bor leningradda ham pedtexnikum bormi bor men borsam olarmikin olmaydi ruschani bilmaysan o'rgatmaysizmi senga bir nima o'rgatib bo'ladimi Har bir odam bunaqangi gap qilmaydi undan ko'ra siz menga komanda bering Xo'p, yaxshi komanda beraman hozir bo'l ikki yildan keyin to'yimiz bo'ladi men o'qishimni bitirib kelaman sen ham o'qishingni bitirib qo'yishga majbursan porloq turmush uchun chin hayot uchun yaxshi farzandlarning ota onasi bo'lish uchun ilgariga qarab shagom marsh sooadat bu gapdan kapirning eshitib qolishidan uyalishni ham esdan chiqarib o'zini to'xtatolmasdan sharaqlab kulib yubordi suhbatimizning bu tomoni jiddiy bordi saodat bir nuqtada turib olib yodgorning onasi kim ekanligini bilgisi shu to'g'ridagi hikoyaning nima bo'lganligini eshitgisi kelar edi men unga yodgorning butun hikoyalarini to'ydan keyin aytib berishga va'da berdim va'damiz bererga qaror topdi men eng yaxshi doktor bo'lib kelishni u eng yaxshi pedagog bo'lishni va'dalashdik leningradda yana ikki yil qoldim yil o'rtasidagi otpuskada toshkentga kelishni o'zimga ma'qul ko'rmadim ayniqsa oxirgi yilgi o'qishlar juda og'irlashib ketgan ikki quyonni quvlagan birisini ham tutolmas degandek shu qimmatli vaqtlardan ozgina bir qismini bo'lsa ham muhabbat mojarolariga sarf qilsam darsga xalal yetishi mumkin edi saodat bilan bo'lsa va'dalashib qo'yganmiz bu to'g'rida hech qanday tashvish tortmasam ham bo'ladi shunday bo'lishga qaramasdan u menga yozib turadi men unga ora sira javob berib turaman shuning singari oila bilan bo'ladigan xat bordi keldisi ham o'rta darajada sog'indik deydilar o'g'ling ayniqsa ichikmoqda deydilar kampir kasalman deydi shunga o'xshash gaplar so'nggi yillarning imtihoniga juda qizg'in tayyorgarlik bormoqda ishimizning ko'p qismi amaliy tajriba ustida bo'lgani uchun ko'proq vaqt klinikalarda o'tadi men ichki kasalliklar vrachi bo'lishni havas qilganim uchun ko'proq ichki kasallar bilan qiziqaman imtihon vaqti yetdi deyarli ko'p darslardan professorlar bilimimni yaxshi topdilar akademiyadagi boshliqlarning maslahatichi men o'zimning diplom ishimni bajarish uchun yana bir yil leningradda qolishim kerak lekin men diplom ishini toshkentda yoqlashni so'ramoqchiman bu tarafi ixtiyoriy bo'lgani uchun ijozat berdilar kerakli hujjatlarimni olib muallimlarim professorlar va o'rtoqlarim bilan xayrlashib harbiy komissariyatdan uchotimni toshkentga ko'chirtirdim shu bilan to'rt yil meni quchog'ida saqlagan tarbiyalagan oddiy qizil askardan oliy ma'lumotli harbiy doktor tayyorlab chiqargan hurmatli shahar leningrad bilan xayrlashdim shodman g'oyat quvnoqman yo'l yo'lakay shu mahalgacha o'tgan ayniqsa so'nggi olti yetti yillik umrimning yakunlarini mulohaza qilib ko'raman toshkentga yaqinlashgan sari yuragim uradi har galgi odatcha qachon borishim to'g'risida hovlidagilarga telegramma bergan emasman faqat mening qachon kirib borishimni soodatgina biladi poyezd sekin asta tig'aniyb kelib toshkent vokzalida to'xtadi plashimni bilagimga solib qo'limga chemadonimni ushlab vagon derazasidan platformaga qarayman kishilar xotinlar bolalar kutib oluvchilar vagon bo'ylab chopadilar derazalardan qarab allakimlarning ismlarini qichqirib chaqiradilar shular ichida saodatni qidiraman ana u yurak urishlari bilan zoriqib zoriqib kutganim saodat u allakimnidir qidirib yuradi bizning vagon derazasi yoniga kelganida oynani chertdim u alanglab yuqoriga qaradi jo'ra aka yugurib eshikka kela boshladi men ham ko'pedan chiqib yo'lakka yurdim u allaqachon tamporga yetib qolgan edi u hech qanday tortinib ham turmadi kela solib menga otildi go'yo bizning har ikkovimiz leningraddan birga kelgandek bizning uyga eshikdan kirib bordik mening kirib keluvim har ikki uyda ham ya'ni bizning uyda ham saodatlarning uyida ham juda katta quvonchlarga sabab bo'ldi o'qishim tamom bo'lganini bilgan onam terisiga sig'may sevinar edi yillar bo'yi xayoldan haqiqatga o'tmay yurgan kenjatoy kelin umidi ortiq qo'lga kirgan edi har ikki uyda ham to'y taratudi uchun jahdi jahijad bilan tayyorgarlik borayotgani qulog'imga yetib turar edi yana galga solishga qo'limda hech qanday vajukorson bo'lmagani uchun men ham bu ishga o'z roziligimni bergan edim olti yoshni to'ldirib yettinchi yoshdan ikki uch oyni yashab qo'ygan yodgorning anchagina eskirib qolgan unga kimdir tushuntiribdi u kelib mening tizzalarimni quchoqlaydida dada menga oppoq oya olib a deydi men uning bu gapidan o'ksib ketaman bechora yodgor deyman qachon bo'lsa ham men sening haqiqiy otang emasligimni sen qandaydir bevafo biroq go'zal bir xotinning tashlandiq va qandaydir bag'ri qattiq men tanimagan sayoq yigitning ko'zi ko'rmagan farzandi ekaningni bilib qolsang deyman yana o'zimni yupataman o'zimga qattiq ishonch beraman yo'q yodgor bu mutlaqo mening o'g'lim u saodatning ham birinchi bolasi deyman uni gapga sola boshlayman senga tag'in qanaqa oy olib beraman o'g'lim katta oyimlarchi u senga ham oyi bo'ladi menga ham abdug'ani akangga ham qumro ham bo'ladi tag'in kimni olib beraman u yana suykanib keladi erkalanib ha olingga u kishi buvim bo'ladilarku menga saodat opamlarni olib berasiz men u kishini oppoq qoyim qilib olaman obba buni senga kim aytdi xo'p xo'p olib beraman deb kulib qo'yaman iyul e oyining qizg'in kunlaridan birida saodat bilan ikkov yetaklashib zagsga bordik bu mening zaksga ikkinchi boruvim menga bu yerdagi ko'p narsalar hatto umrining ayrim qoidasi xunuk qismi ham tanish xuddi kechagina shu yerga kelgandek sezinaman tag'in bugargi kelugim o'sha birinchining o'zi bo'lmasin deb sekin yonimga qarab qo'yaman yo'q bu mening saodatim vafoli saodatim men u bilan umrli baxtning ahdi uchun kelganman turmushda har narsaning tarozudak ikki pallasi bo'ladi deydilar shirinlikning achchig'i qorong'ulikning nuri kechaning kunduzi tikanning guli bo'ladi yoshlik g'ururi bilan qilingan bir taloqning jabrini tortib keldim achchiqligi bilan o'rtandim qorong'iligi bilan tentiradim kechasi bilan zulmatda qoldim tikani bilan alam tortdim endi bularning hammasi nihoyat endi men bilan saodat uchun baxt darchasidek ochilgan qalin muqovali zaks daftari boshida kulgan yuzlar bilan turmoqdamiz uzun va oydin umr yo'li bu yo'l nurlarga to'lgan shirinliklarga mol muttasil kunduz gullar to'shalgan yo'l mening bu bir nafas xayolimga cho'muvim saodatni shubhlantirdimi bilmadim qo'limni mahkam siqib da mening familiyam nima bo'ladi javob bersangizchi kutib qoldilar dedi yalt etib uning ishq va muhabbat to'la ko'zlariga qaradim butun kechmish xayollarim bo'ronga yo'liqqan tutunday to'zg'ib ketdi ixtiyor senda xohlasang mening familiyamni yozdirishing mumkin zagsdan chiqib kiyim bosh magaziniga qarab ketdik harbiy komissariat meni uzoq chegara rayoniga yubordi men bu yerda chegara soqchi otryadlarining doktori bo'lib tayinlangan edim uylanganimdan keyin saodat bilan uyda bo'lishim uch to'rt oydan nariga o'tmadi saodatning yana bir yillik o'qishi bor shuning uchun men uni o'zim bilan birga olib kelishga andisha qildim umrimning anchagina qismi harbiy ishlarda o'tgani uchun men bu yerda hech qanday qiyinchilik tortmayman lekin sog'inuv o'z hukmini o'tkazib turadi uylanmasdan ilgari bu hisni o'zimda tajriba qilib ko'rmagan edim uzun kechalar yulduzli osmonga qarayman jimirlab oqib turgan amudaryoning mayda to'lqinlarida oy nurining ermak bo'lganini ko'raman daryo kabi keng quchoq ochib to'lqinli bag'rimda saodatni ko'rgim keladi yalang qirlarga chiqaman ko'z o'ngimda ulug' chegara bizning chegara soqchiligidagi kitlarning hammasi ham tog'ni ursa talqon qiladigan azamat sog'lom yigitlar borganimga ikki uch oy bo'lishiga qaramasdan bularning ichida bironta jiddiy kasal uchrata olganim yo'q oshib borgani tumov yoki oftob urish harbiy poliklinikada ish oz bo'lgani uchun nachalniklarning ijozati bilan grajdanlar poliklinikasida ham ishlayman ko'p umrim tevarak atrofdan keladigan kolxozchilar ham shahar grajdanlariga yordam berishdan iborat ayniqsa grajdanlar o'rtasida nomim yaxshilikka yoyilgan mening yerlik tilni bilishim ularning dardlariga darmonlardan bittasi bo'lib hisoblanadi grajdanlar o'rtasida bo'lganidek mahalliy tashkilotlar o'rtasida ham durustgina bir o'yim bor o'zimga yarasha oshna o'rtoqlar yor do'stlar topganman dam olish kunlari ular bilan birgalikda bir birimizga bordi keldi qilamiz xushchakchaklik bilan umr o'tkazamiz kunlardan bir kun shu o'rtoqlarimdan birisi rayonimizda mas'ul xizmatlardan bittasini egallab turgan bir yigit meni shaxsan uyiga taklif qildi o'rtoq doktor dedi bir necha vaqtdan buyon tuzalmayotgan bir bemorim bor ko'p doktorlarga ko'rsatdim har qaysisi har xil fikr beradi lekin birontasidan ham shifo topgani ma'lum emas rostini aytsam bemor o'zimning xotinim sizdan iltimosim bir borib ko'rsangiz bu yigit ko'rinishida mendan 1-2 yosh katta ko'nglida kiri yo'q juda xuchchaqchaq bir kishi edi ayniqsa rayondan ortirgan o'rtoqlarim ichida men ham unga u ham menga ko'nglimizni juda yaqin tutar edik so'zini qaytarmasdan va'dalashgan kuni uyiga bordim mehmonxonasida biroz so'zlashib o'tirgandan so'ng meni yotoq uyiga olib kirdi uyning to'rida po'lat karavotda ko'zini shiftga tikib bir yosh xotin bemor yotar edi u meni ko'rishi bilan o'rnidan qo'zg'alib karavatdan tushmoqchi bo'ldi men unga ozor bermaslik uchun qo'zg'almasligini taklif qildim xotin biroz ozib rangi sarg'ayim qiragan bo'lishiga qaramay yuzlarida o'tkir husnning izlari barqurab ko'rinib turar edi yoshi yigirma to'rt yigirma beshlarga kirgan bir juvon men uni doktorlarga xos bir ezmalik bilan diqqat qilib tekshirib ko'rdim bilmadim boshqa doktorlar qanday hukmga kelgan ekanlar menimcha xotinda o'tkir asabiylikdan boshqa hech qanday jiddiy kasallik ko'rinmas edi men buni o'rtog'imga aytdim ham xotinni sayohatga yuborishni maslahat berdim so'z orasi bolalari bor yo'qligidan oilaviy turmushlaridan so'radim u bir xo'rsinib da bolamiz yo'q rostini aytsam bu kishining kasallari ham qisman shu bolasizlikdan dedi men uylanganlariga qancha vaqt bo'lganini bolalari bo'lsa ham turmaganmi yoki hech bolalari bo'lmaganmi hammasini aylantirib so'ray boshladim chunki doktorlarga ba'zan shunday turmushdagi mayda faktlar ham ko'p narsalarni bilishga yordam beradi mening savollarimdan zerikdimi yoki ezildimi o'rtoq doktor dedi do'stim hammasini bilgingiz keladimi xo'p aytib berganim bo'lsin siz shu yerda bir nafas o'tirib turing narigi uydan bir stul keltirib bemorning bosh tomonida men oyoq tarafida er o'tirdi u hikoyasini so'zlay boshladi o'rtoq doktor men sizga aytsam buning kasali bolavajadan ba'zi ba'zida men ham o'ylab ketib kasal bo'lgandak bo'lib qolamanu nima qilsangiz hamki bir tarafi erkakchilik ikkinchi tarafi ish bilan ovunib ko'pda esimga olmayman o'rtog'im so'zini bo'lib xotiniga qaradi aytaveraymi mehrixon xotin uyalgandek bo'lib yuzini ter ters da o'zingizga sinashda o'rtog'ingiz bo'lsalar u kishidan sir yashirib o'tirasizmi bir boshlagan gapni o'lda jo'lda qo'ymay aytavering dedi o'rtog'im yana xo'rsinib qo'ydi shunday qilib desangiz o'rtoq doktor men bundan olti yetti yil burun qip qizil chapani yigit edim bu bo'lsa paranjidagi oddiy bir par o'zbek qizi edi mana endi o'zingiz ko'rib turibsiz bilasiz men sakuga kirib o'qidim partiyaga o'tdim masalaga boshqacha qaraydigan bo'ldim hikoyamizning bosh yillaridagi oddiy chapani emasman mening hozirgi hikoyamga bu kungi odamshnamda madaniyligimning aloqasi yo'q bu ham o'qib tuppa tuzuk aktivistka bo'ldi mana besh yildan buyon bir birimizni sevib ko'rmasak sog'inishib mehribonchilik bilan umr o'tkazamiz partiya meni shu rayonga tayin qildi ikki yildan beri shu yerda ishlamoqdaman albatta bu gaplarning sizga qizig'i yo'q gapning qizig'i mana qayerda quloq soling o'rtoq doktor bizning uylanishimizning tarixi juda ham qiziq haligi aytganimdek men oddiy bir chapani edim bu bir musulmonning iffat pardadagi qizi edi nima qilay yigitlik g'ururi deysizmi yoshlik deysizmi biz bir birimizni sevishdik bu mendan boshqaga tegmaydigan men boshqani olmaydigan bo'ldim lekin buning otasi menga berishga rozilik bermas edi shunday bo'lsa ham ishq deganday bir birimizdan ajralmas edik bir muncha vaqt yashirin yurdik bilasizki o'rtoq doktor men dunyo ko'rmagan chapan yigit bo'lganimdan keyin bu paranja ichidagi hurkovuch quyondek ota bobolarcha aytganda qog'ozdagi qanddek qiz bo'lganidan keyin nima qilishimizni bilmay qoldik bu sirni ikkovimiz va buning onasi bildi nima qilish kerak bu sir bitta yarimtaga oshkora bo'lib qolsa buning otasiga bosh ko'tarib yurish o'lim bilan barobar edi bizga ham ayniqsa bunga juda zo'r isnot bo'lar edi biz har uch gul kishilar mumkin qadar sirni yashirib oy kunini kutishdan boshqa chora topolmas edik voy o'rtog'i o'sha kezlarda men bilan mehrining tortgan jabu jafolarimizni qo'ya bering hammaga shumshuk ko'ringanday hamma meni jinoyatchi deb barmoq o'qtalib ko'rsatayotgandey sezinaman shaxtimdan tushganman bo'shashib qolganman ayniqsa mehrining onasi menga ko'z ochirmaydi yigit o'lgur juvardimmak qizimning nomini bir burpur qilding deb qarg'aydi biroq bu qarg'ashlar foyda bermas edi yo menga mehrini berishlari yoki bolani yo'qotishlari kerak edi otasi bu sirlardan xabarsiz bo'lgani uchun onasining qilgan qiyin qistovlariga quloq solmas so'zida turib olgan edi so'nggi ikki uch oy ichida mana o'zining yuzi ko'zi uydan hatlab ko'chaga chiqqani yo'q uzoq kutilgan mehmon tug'ilishiga bir necha kun qolganida mehrini dalaga xolasinikiga ketdi degan bahona bilan otasining ko'zidan bir ovloqqa yashirdik u yerda bola tug'ildi ikki uch kundan so'ng mehri salomatlandi endi bo'lsa qanday qilib bo'lsa ham bolani yo'qotish hammamizning fikrimiz bo'lib qolgan edi hikoya chuqurlashgan sari bir qorong'ulikdan nurga shubhadan yaqinga borayotgan kishiday ko'zimning qorachiqlari kengaymoqda badanim allaqanday qo'rqinchli uchrashuvdan darak berganday jimirlashmoqda edi xotin bo'lsa ko'zini yashirib piq piq yig'lamoqda edi o'rtog'im hayajonlangan bir necha sekund oraliqni jimjitlik bosdi go'yo pashta uchsa uning qanotidan chiqqan ovoz jimjitlikni buzar edi o'rtog'im xotiniga bir qarab qo'ydi o'zini to'xtatib olib yana so'zida davom qildi shunday qilib o'rtoq doktor og'ayni men sizga aytsam bolani nobud qilishga hech qaysimizning ko'zimiz qiymadi oppoqqina lo'mbillagan o'g'ilgina bola edi ming tomonni o'ylab hiyla va chora axtarar edik birorta befarzand odamga berib yuboraylik desak sir ochilib qolishidan qo'rqar edik hali ham maslahat mehrining o'zidan chiqdi u mening pasportimni so'rab oldi ko'chaga chiqib ketdi bilmadim bolani nima qildi ertasiga xabar olay deb uchrashganimda bola yo'q hech nima ko'rmagandek menga muomalalari sovuq mehri menga pasportimni qaytib berdi pasport ichida zagsdan olingan mening nomimga yozilgan taloq xatining ko'piyasi yotar edi juda hayronlikda qoldim biz ilgari u bilan nikohdan o'tmagan edik xo'sh taloq xati qayerdan paydo bo'ldi gapning qisqasi bola nima bo'lganini hali ham menga aytgan emas o'rtoq doktor mana shu taloq xatini hali ham saqlab yuribman u qo'yin cho'ntagidan pasportini oldi pasport ichidan tarixiy taloq xatini olib menga uzatdi qo'llarim qaltirar edi ko'z oldimni yillar bo'yi to'sib yotgan qorong'i tuman sekin asta tarqalayotgandek bo'lar edi ag'rayib qolgan edim bu o'sha men qo'l qo'yib olgan va meni qo'lga tushirgan taloxati edi yigitlik sabtini yig'ib olishdan ojiz edim mening buncha o'zgarib ketuvimdan shubhalangan o'rtog'im to'xtalib menga hayronlik bilan termilar edi mehrixonga qaradim bu o'sha aldamchi bevafo ko'zlar bu o'sha bir kulgisi bilan machit tarnovidan muzchalarni cho'chitib o'chirgan yoqut lablar mehrixon yig'idan bo'rtinib ketgan ko'zini ipak dasturmolchasi bilan artib oldi uyning ichiga suvga qalampir qalampirmunchoq hidi burqib ketdi men o'zimni bundan yetti yil ilgari bog' machitida deb his qilar edim nihoyat o'zimni qo'lga oldim o'rtog'im mening tinchlanganimni ko'rib xotinini qistay boshladi mehrixon hoy mehrixon kel qo'y endi sog' salomat bo'lsa o'ynab kulib katta bo'lib qolgandir o'lib ketgan bo'lsa ayb eski turmushning kishilariga kafan bichishda mana bu o'rtog'im doktor o'zimizning hamshahar bu kishining filatvori menga juda yoqib tushdi juda ulfat yigit sen o'sha 7 şey yil ichida saqlab yashirib kelgan siringni shu bugun ochib ber shu bilan bu hikoyaga go'rqaziylikda yuragimizdan sidirib tashlaylik sen ham o'zingni diqqat qilib kasal bo'lib yurma men ham seni ko'rib ich etimni yeb yurmayin qani qolganini o'zing aytib ber bolani nima qilgansan og'ir bir jimjitlikning vazmin qo'llari har uchalovimizning yelkamizdan bosib turganday edi meni och bilan shafqat g'azab bilan marhamatning kurashi o'z komiga tortgan edi ana yodgor haligina emgan ona sutining lazzatini tamshanib mening qo'limda uxlamoqda ana yodgor mening yulduzli shapkamni kiyib o'ynamoqda ana yodgor menga oppoq oy olib bering deb qistamoqda ana yodgor endi yodgor yo'q yodgor u birovning o'g'li ey ishq muncha ham qudratlisan xotin ko'zlarini ochdi titragan qo'llari bilan karavat qirg'oqlarini ushladida qaddini rostladi titroq va hayajonli ovoz bilan aytaymi aytaymi men bir o'g'il va bir yigitning qoniga javobgarman dedi u yarim telba edi hissiyot agar muhit bo'lsa ushu muhitning to'lqiniga asrb bo'lgan bir cho'loq chumoli menda shafqat o'chni yengdi mehr g'azabni go'yo so'qir paxsa devorlardan shoftolalar mo'ralagan uzun va jimjit bog' ko'chaning yalla bedard chapanisi edim o'rnimdan qo'zg'aldim mehrixonning ikkala qo'lini ushladim butun kuchimni ikki ko'zimga yig'dimda uning bevafo bi biroq g'amkin sho'x lekin ma'yus ko'zlariga tikilardim birovga hech xolis xizmat qilib o'rganganmisiz mehrixon menga juda qattiq termildi andisha oyoq osti bo'ldi oru nomus bir pul o'sha sizmisiz to'g'ri sizsiz u meni mahkam quchoqladi va hushidan ketdi hozir men toshkentdaman yodgor o'z yonimda ba'zan mehrixonlar oilasiga ham borib kelib turadi